aynan o'sha biznes kimni qo'lida? Inson omilida. Çünkü her bitti insanga siz yaxshilik qilgan vaqtingizda undagi emotsiyani ko'rasiz. O 10 milyon dolar topish uchun 10 yil mehnat qildi. Biz demek şimdi, muvaffaqiyat inson sifatida mehnat qilib boygan insonlarni muvaffaqiyat inson sarasiga kirsak to'g'ri bo'ladi. Men mehnatimga kuyaman, sen ise pulga. Birinchi inson o'zligini tanib olishi kerak. Meni faraz qiling 100 dollar topadigan bola yeb ichmasa 3 yil uzadi. U yo'q joydan 3000 dollarga tushyapti. Demek boshlash nuqtasi inson o'zini majburlashidir. Aqli tan olib turgan narsani nafsini majburlash kerak. Men sizlarga ming har kun kelib gapirmay, aqlingiz bilan o'sha kitob o'qishingiz kerak, aqlingiz bilan inglizni o'rganishingiz kerak. Siz haqiqiy muvaffaqiyatga erishgan haqiqiy inson bo'lasiz. 3D sohasi bo'yicha nomer 1 mutaxassis. Sizga ham kattakon rahmat, tadbir yoqdi degan umiddaman. Kelgusi Sunday Trendda ko'rishguncha xayr. Yani bundan keyin nima maqsadingizlar bor? Biror bir kasb o'rganish, ya'ni yoki ko'pincha o'qishga ketish har bitta bolani o'zini missiyasi borligi uchun shu inglizni o'rganyapti. Va hayot davomida shaxsiy rivojlanish bu juda ham kerak. Ya'ni siz qachonki shaxsiy rivojlansangiz, ana o'shanda siz muvaffaqiyatga erishasiz. Ya'ni oddiy misol Jahongir ham ko'p gapiradi-yu. Tizimlashgan biznes rivojlanadi, biznesni tizimga solish kerak, modmi deydi-ku, to'g'rimi? Nimaiki? Chunki o'quv markazi modmiga, ya'ni tizimga soladigan bo'lsak, u biznes rivojlanadi. Ishlab chiqarish bo'ladimi, o'quv markazi bo'ladimi, rivojlanadi. Endi aynan o'sha biznes kimni qo'lida? Inson omilida. Faraz qiling, siz bitta biznesni ochdingiz, uni tizimga qo'ydingiz-da, o'zingizni tizimga sola olmasangiz, o'zingiz ratsionga amal qilmasangiz va o'zingizni tizimga qo'ymasangiz, u biznes yurmaydi. Tizimga qo'yganingiz bilan o'sha tizimni bajaradigan insonlarni o'zi tizimda bo'lmasa, foydasi yo'q. Tushundingizmi? Nima uchun shaxsiy rivojlanish kerak? Xo'p. Misol uchun endi bir chetdan boshlaymiz. Shaxsiy rivojlanishda inson hayoti davomida nimalarga amal qilish kerak to'g'risida. Misol uchun yigitlar zalga boradigan bolalarni bilasizlar. Va bilinadiki, uzoq yillik zalga borgan bola, bir oy zalga borgan bola va ichimizdan hammamizda o'tgan narsa, biz zalga boramiz, bir oy boramiz, ikki oy boramiz, shu bilan bormaymiz. Bu tabiiy. Hammada bo'ladi, hamma ichidan kulyapti. Hozir kimdir kulyorsa, bilib qoladi-da uni shunaqa qilgan. Ya'ni intizom yo'qligi sabab. Ya'ni zalga borayotgan bola, ya'ni sportsmen bola, misol uchun Cristiano Ronaldo'ni ko'radigan bo'lsak ham, ular har kun bir xil soatda bir xil o'zini nima deydi, mashg'ulotlarni qiladi. Va shuning uchun ular rezultat ko'rsatadi. Va ta'limda ham xuddi shunaqa. Insonni yashash davomida ham xuddi shunaqa. Ya'ni sizni muvaffaqiyatga erishadigan narsangiz bu intizomga bog'liq. Va bu narsalarni sizlar, men bugun kam gapiraman, lekin sizlarning hayotingiz uchun eng kerakli narsa bo'ladi. Eng keraklisi shu bo'ladi. Hozirgi vaqtda siz bitta odamga qarab turib, bu odam talantli desiz, talantli bo'lgan odam bu muvaffaqiyatga erishdi degan emas. Hozirgi zamonda muvaffaqiyatga erishish uchun bitta narsa kerak. Ikkita ekan. Intizom va fokus. Ya'ni kim hozirgi zamonda, ya'ni faraz qiling, atrofimiz to'lib ketdi TikTok, Instagramga va shunga yarasha qanchalik bizni chalg'itadigan ma'lumotlar ko'p bo'lgani sabab bizga kerakli bo'ladigan eng qimmatli bilimlar ham bor. Ya'ni bitta odam o'zini bitta narsaga 20 yil, 30 yil sarflagan umrini sizga kitob qilib chiqaryapti, YouTube'da chiqaryapti, to'g'rimi? Ya'ni shunaqangi bir anovlar bor. Instrumentlar bor. Bizdan talab qiladigan narsa bitta. Intizom va fokus. Ya'ni kim hozir talant emas, chunki atrofimizdan chiqqan millionlab talantlar talantini ko'mib o'lib ketdi.
nimani hisobiga hozir ham bor ichimizda. Talant egalari o'zini talantidan foydalanishi o'rniga ular o'sha TikTok, Instagram bilan mashg'ul bo'lgani uchun kim yutib ketyapti? Kimni fokusi va intizomi bo'lsa shu yutib ketyapti. Bu aniq formula. Hozir, hozirgi zamonda, oxirgi 30 yillik, 40 yilda, balki bundan keyin hamdir, sizlarni yutadigan eng katta narsalar bitta soha bo'ladimi, bitta narsa bo'ladimi? O'sha narsaga fokus qaratib, o'shani ustida bardavom bo'lishlik. Eng katta karomat bu istiqomat deydi. Ya'ni siz bir kun qalbingiz jo'shib, to'g'rimi? Qalbingiz jo'shib, bo'ldi bugundan boshlab men qizlarga qaramayman, yaxshi bola bo'laman degan bir ideologiyani qo'yasiz, lekin bir haftadan keyin yana boshlanadi. Balki 2 kun, 3 kundir. Ya'ni sizda intizom yo'qligi. Balkin bir kun odamlarga yaxshi gapirarsiz, odamlarga yaxshilik qilarsiz. To'g'rimi? Bo'ldi, ya'ni sizda o'sha narsa intizom bo'lmagani uchun siz muvaffaqiyatsizlikka uchraysiz. Shuning uchun eng katta karomat bu istiqomat, ya'ni bir ishda bardavom bo'lishlik. O'sha sport zaliga boradiganlar bo'ladimi, kitob o'qiydiganlar bo'ladimi, o'sha oz-oz lekin bardavom qiluvchi insonlarni uzoq muddatda ko'radigan bo'lsangiz, ular 100%ga 100 muvaffaqiyatga erishgan bo'ladi. Nima uchun hozir odamlar kitob o'qimaydi? O'zi aslida odamlar nima uchun kitob o'qishi kerak? Shaxsiy rivojlanish uchun. Lekin nima uchun o'qiymiz? O'zi kitob o'qishga yoki biron bir narsani qilishga bizni undaydigan narsa nima bilasizlarmi? Dopamin eshitgansizlar-ku? Dopamin gormonini. Mana misol uchun dopamin detoks bu muvaffaqiyatning siri deyishadi. Hozir tushuntiraman. Xo'p, endi hozir qaranglar. Biz 21 asrdamiz. Atrofimiz shunaqangi informatsion narsalarga to'la. Oldingi zamondagi bizning ota-bobolarimiz 100 yillab sarflagan narsalar biz uchun hozir odatiy hol. Ya'ni hozirgi texnologiyalar bilan biz ulardan 1000 barobar, 100 ming barobar uji kuchayib ketganmiz. Lekin nima uchun u davrda ko'proq muvaffaqiyatga erishgan olimlar chiqqan? Ya'ni faraz qilaylik, o'sha vaqtdagi bir 20 ta davlatni olaylik, 20 ta olimni olaylik. Ular bir-biri bilan informatsiya almashishligi uchun ular bir-biri bilan ko'rishishi kerak bo'lgan va ular bir-biri bilan ko'rish uchun bir necha oylab vaqt sarflagan. Nimagadir mingan, borgan, ko'rgan, to'g'rimi? Ya'ni kimdir bitta narsani kashf qilgan bo'lsa, bu tomonda ikkinchi odam shuni noldan boshlayotgan. Hech kim birovni ishini birov davom etib keta olmagan. Lekin hozirgi zamonda YouTube rivojlanayotgan vaqtda va internet borligi sabab bitta odam boshlagan ishni ikkinchi odam davom etsa bo'ladi. Lekin o'sha vaqtda ko'proq bo'lgan muvaffaqiyat erishgan odamlar. Nima uchun? Chunki bizdagi tug'ilayotgan talantlar o'zini qurbon qiladi ijtimoiy tarmoqlarga va atrofdagi hissiyotlarga. Va bu bizni har kunlik bizga beriladigan dopamin miqdori bor. Dopamin bo'ldi. Misol uchun sizning qorningiz och. Sizning qorningiz och. Lekin siz aytilyaptiki, obedgacha ish qilasan, obeddan keyin misol uchun osh yeysan, ya'ni qanaqadir bir to'yimli ovqat yeysan degan narsa qo'yishyapti, lekin siz qorningizni non bilan, suv bilan to'ldirdingiz. Non yeyasiz, suv yeyasiz va bundan keyin o'sha ovqatni yolaysizmi? Yo'q. Nimagaki? Chunki sizdagi oshqozoningiz bo'ldi, to'yindingiz. To'yinganda qanaqa to'yindingiz? Sifatsiz narsa bilan to'yindingiz. Dopamin ham xuddi shunaqa narsa. Biz o'zimizdagi ishlab chiqarayotgan dopaminni qimmat narsa bilan to'yintirishimiz kerak. Qimmat narsa bu ta'lim olish, ilm, kashfiyotlar, foydali narsalar o'qish va inson umrini foydali ish bilan mashg'ulot bilan anov qilish, to'yintirish. Endi arzon dopaminlar bu nima? Telefon o'yinlari, televizor, PlayStation o'yinlari, ya'ni internet, qizlar bilan gaplashish, ijtimoiy tarmoq aktiv bo'lish va vaynlar ko'rish. Ya'ni biz o'zimizdagi ajratilayotgan dopaminni biz arzon dopaminlar bilan almashtiryapmiz. Mana nima uchun odamlar kitob o'qimaydi? Siz ertalab turdingiz, vaqtli turdingiz, ovqatlandingiz. Va test qilib ko'ring, telefon o'ynamang, ijtimoiy tarmoqlarga kirmang. Ya'ni o'zingizni shunaqangi chaqatadigan narsalar bilan uzing, xohlaysizmi, yo'qmi kitob o'qigingiz keladi. Chunki siz dopamin ehtiyojingizni nima bilandir qondirishingiz kerak. Tushundinglar? Mana nima uchun boy oilani farzandlari, ko'pincha narkomanlar
boy oilani farzandlaridan chiqadi. To'g'rimi? Ya'ni eng misol uchun ichimizdagi jamiyatimizdagi eng jirkanch ishlarni qilayotgan odamlarni bitta ko'rsanglar, ko'pi hayotidan o'sha nima deb to'yib ketgan bo'ladi. Chunki uni hayotida hech qanaqa bir maqsad yo'q. Maqsad nimadan kelib chiqadi? Maqsad aynan o'sha insondagi dafai miqdordan kelib chiqadi. Ya'ni faraz qilaylik, u hamma diskotekalarga bordi, hamma qizlarni ko'rdi, to'g'rimi? Hamma ovqatlarni yedi, bo'ldi, ya'ni u to'yindi. Va u nimadandir maza qilish kerak va u hayotida qilib ko'rmagan ishlarni qilib ko'rgisi keladi. Hayotda shunaqangi voqealiklar bo'lganki, oxir o'zini o'ldirgan odamlar bo'lgan. Ya'ni bo'ldi hayotdan to'yib ketdi, chunki insonni yashashdan maqsadi nimadir bo'lishi kerak-ku. Ana kinoni ko'rganmisizlar, Jek va Lovoya poyasida buvisi o'limni orzu qilaman deydi-ku. Ya'ni bu ana emas bu, ya'ni insondagi tabiiy holat. Ya'ni inson biror narsaga to'yingandan keyin undan lazzat ola olmaydi. Va u yengi-yengi narsalar qidirishni boshlaydi. Va oxiri insoniyat hayotida qilmagan jirkanchliklarga boradi. O'shaning uchun inson dopaminni detoks qilish kerak. Ya'ni o'zidagi dopaminlarni ilmga, mashg'ulotlarga sarflagan odamgina muvaffaqiyatga erishadi. Boya biror narsa bilan o'sha biror narsaning ustida ko'p mashg'ul bo'lish insonga lazzat bermasligini tadqiqoti bor. 10% odam baxtni pulda degan. 10% odam baxtni pulda degan. Lekin tabiiyki, pul hech qanaqangi baxt olib kelmasligini hammamiz aytamiz, lekin tilimizda aytamiz. Lekin hammani maqsadi baribir pul topishga taqaladi. Chunki biz o'zimizni kichik-kichik bir orzularimizni, baxtlarimizni pul bilan yechganimiz uchun biz pulda deb bilamiz. Xo'p, 30% odam inson o'zini yaxshi ko'rgan narsalarini bajarishda deydi. Kimdir baliq tutish, kimdir mashina, kimdir uy. Masalan, hosilaga kim Dubayga borgisi kelyotsa, hamma qo'lini ko'taradi. Fransiya desak, mana dunyoda birinchi o'rinda turadi turizm bo'yicha, hamma Fransiyaga borgisi keladi. Lekin dunyoda shunaqa odamlar borki, uf, yana Fransiyami deydi. Qo'ysang shuning deydi. Biz bir vaqtlar u 7-8 yil oldin bayram kunlari evisga kelardik. Chirchiqdan iftorlikka minor somsa yegani kelardik. Tushundingizmi nima demoqchi? Lekin inson to'yingandan keyin qo'ysang-chi yevsingni, fast food deymiz. Inson chunki to'yingi, bu tabiiy narsa. O'shaning uchun insondagi o'sha 30% narsa sog'inch bilan bo'lishi kerak. Ya'ni o'zini asalning ozishiri deydi-ku misol uchun. O'shani normasi bo'lishi kerak. Ya'ni siz bitta restoranga boraveradigan bo'lsangiz yoki biron bir davlatga boraveradigan bo'lsangiz, u narsa sizga hech qanaqangi ana olib kelmaydi, nima deydi, lazzat olib kelmaydi. Shuning uchun har bitta narsani o'zini normasi bo'lishi kerak. Ya'ni bitta narsani ustida siz ko'p ana ovorishingiz kerak emas. O'yin o'ynaysiz ham xuddi shunaqa-yu, ya'ni oddiy narsa. O'yin o'ynaysiz ham ko'nglingiz ayniydi. Ya'ni bitta narsada. Yana oshmi, yana mastavam deysizlar-yu, oddiy shunaqa narsa. Bu butun bir hayotni anosi shu, nima deydi, ideologiyasi xuddi shunaqa. Va qolgan 60% odam baxtni insonlarning qalbiga xursandchilik kiritishda deb baholagan. Chunki nima uchun? Chunki har bitta insonga siz yaxshilik qilgan vaqtingizda undagi emotsiyani ko'rasiz. Va o'sha emotsiya sizga anov beradi. Nima deydi? Xursandchilik beradi. O'shaning uchun hayotimiz davomidagi mana shunaqa narsalarni bilishligimiz, o'zimizni dopaminimizni kontrol qilishligimiz va bizga kunlik ajratilgan dopamin gormonini to'g'ri yo'lga sarflashimiz biz uchun eng kerakli narsa. Shuning uchun biz bu narsani yozib olishimiz kerak o'zimiz uchun miyamizni keyin daftarga yozib olasizlar. Demak, biz kerak bo'lgan narsa dopaminni kontrol qilishlik va uni qimmat joyga sarflashlik. Va fokus intizom va biz qolganlardan shu bilan yutib ketamiz. Chunki atrofimizda hozir bor 16 yoshli, mana misol uchun menda 14 yoshli dizayner bolalar bor-da. To'g'risi, misol uchun men o'zimni 14 yoshimda bilmayman. Men 14 yoshimda devorlarga A + C barobar C deb yozib yurganmanmi? Chunki 14 yoshimda. Chunki menda hech qanaqangi maqsad bo'lmagan 14 yoshda. Ya'ni maqsad maktabni bitirasan, kollejga kirasan, institutga kirasan, bo'ldi, tugadi. Lekin hozirgi vaqtda balki to'g'ri u vaqtda balki endi men boshqa joyda yashaganman, Toshkentda bo'lgandir unaqa bolalar. Balki hozir u bolalar katta anavidir muvaffaqiyat erishgan insonlarda, u haqida bilmayman. Lekin aytmoqchimanki, sizlarning ustun jihatinglar, sizlarda ingliz tili o'rganishga maqsad qo'ygansizlar, nimadir g'oyalar bor, ideologiya bor sizlarda va bu narsaga osonroq yetish uchun bizga kerak bo'ladigan narsa faqatgina fokus. O'shaning uchun pomidor usulidan foydalanish ko'p tavsiya qilinadi.
yozsanglar chiqadi internetdan. Ya'ni inson chalg'amasdan fokusni bitta narsaga qaratadigan bo'lsa, juda ham katta anoga erishadi. Muvaffaqiyatga erishadi. Endi bizda O'zbekistonda muvaffaqiyatga erishgan insonlar deganda har doim biz puli bor odamni ko'ramiz. To'g'rimi? Ya'ni mashinasi bor ekan, uni million dollari bor ekan, uni inshootlari, binolari bor ekan va u muvaffaqiyatga erishgan odam. Ya'ni biz eng katta xatoimiz muvaffaqiyatga erishishi pulda deb bilamiz. Lekin o'zini shaxsiy rivojlangan, o'zini intizomga qo'ygan cho'pon bolalar ham bor. Ya'ni ular o'zi uchun baxtli. Ularda million dollar bo'lmasa ham, ular muvaffaqiyatga erishgan insonlar qaysidir nuqtada. Endi biz bitta odamni faraz qilaylik 10 million dollar puli bor. Uni networkingi bor. U 10 million dollar topish uchun 10 yil mehnat qildi. Bizning ko'zimizda u tabiiyki, demak u muvaffaqiyatga erishgan inson o'zini halol mehnati bilan, g'oyasi bilan, networking bilan 10 million dollar topgan bo'lsa, demak uni 10 million dollar buning muvaffaqiyati. Endi 10 yil oldin bir necha ming dollarga Bitcoin sotib olgan insonda ham hozir 10 million dollar puli bor. Biz u 10 million dollar puli bor odamni hech qachon muvaffaqiyat inson deya olmaymiz. Ya'ni umuman olganda lotereyada yutgan odamni ham biz muvaffaqiyat odam deb hisoblay olmaymiz. Shunchaki uni bizni tilimizda aytganda omadi kelgan. Va bunaqa omadli insonlar bo'ladi. Lekin endi faraz qilaylik, solishtiramiz. Lotereyada yutib millioner bo'lgan odamlar ko'pmi yoki mehnat qilib millioner bo'lgan odamlar ko'pmi? Albatta mehnat qilib millioner bo'lgan odamlar ko'p. Biz demak shunda muvaffaqiyat inson sifatida mehnat qilib boygan insonlarni muvaffaqiyat inson sarasiga kirsak to'g'riroq bo'ladi. Shuning biz kimgadir havas qotganimizda uni o'sha bosib o'tgan yo'llarini bir ko'rishimiz kerak. U nima bilan boygan? Ya'ni hozir farazan oladigan bo'lsak, hozirda ham kimdir agar yaxshidir bitta qanaqadir kriptoga pul tikadigan bo'lsa, bilmaymiz ertaga nima, yo u yutqizadi yoki yutsa, demak uni biz muvaffaqiyat inson sifatida deb qarashimiz umuman xato bo'ladi. Biz unaqa ko'z bilan qarashimiz kerak emas. Biz o'zimizni shunchaki intizomga solishimiz kerak. Misol uchun siz hech qachon tovuqqa qarab, burgutda ham qanot bor, san ham burgutda ucha olasan deb turib uni aldashimiz kerak emas. Va biz o'zimizni aldashimiz kerak emas. Har bitta odamni o'zini xarakteri bor. Misol uchun biznes qilish bu xarakter degan. Ya'ni sizga bitta g'oyani berib, qo'lingizga o'sha g'oyani amalga oshirish uchun ma'lum bir miqdorda pul bersa ham siz qila olmasligingiz mumkin. Chunki sizning xarakteringiz u biznes qilishga to'g'ri kelmaydi. Inson birinchi navbatda o'zini xarakterini aniqlash kerak. U jamoa boshqaradimi? Uni xarakteri nimaga to'g'ri keladi? U qanaqa ishlar qila oladi? Birinchi inson o'zligini tanib olish kerak. Uni qo'lidan nima kelishini anglab olish kerak. U kimgadir havas qilib, qanaqadir kasbga havas qilib, palonchida palonchi qilgan men ham qila olaman degan narsa bu noto'g'ri narsa. Lekin umumiy narsa bu inson shaxsiy rivojlanishi mumkin. Biz yashashdan maqsadimiz baxtli yashash. Va o'zimizni baxtli yashashimiz uchun bizga kerakli bo'ladigan narsalar bor. Uy, mashina, to'g'rimi? Ya'ni narsa. Bu sog'lom hayot. Va biz bu narsani topishligimiz uchun mehnat qilamiz. O'sha kuni bolalarga meni tirdimadilchi bolalarimga 300 ming oylik oladigan odamlar bor, sanlardan baxtli desam qanaqasiga deydi. Qanaqasi 300 ming olib bizdan baxtli bo'lishi mumkin deydi. Uni dedim bitta ayoli bor, bitta farzandi bor. Uni sigiri sut bersa u baxtli. Chunki ular shunga o'rgangan. Ular shu hayotga moslashgan. Bu bitta qalb uchun, misol och qalb uchun milliard dollar bersangiz ham uning och qalbi to'yinmaydi. Siz uchun orzu bo'lgan narsa kimdir uchun fojia. Masalan siz hozir 1000 dollar topish orzu qilarsiz, 10 ming orzu qilarsiz. Lekin hozir 100 ming dollar topayotgan odam 10 ming topsa, bu uning uchun fojia. Tushunali? Ya'ni biz baxtni bizga ziyon keltiradigan ishlar ustida ishlashimiz kerak emas. Bitta bola tasavvur qilaylik, 14 yoshidan Sparkga pul yig'di. 7 yil davomida Sparkga pul yig'di. 17 yosh bo'ldi. 21 yosh bo'ldi. 21 yoshda u o'zini 7 yillik orzusiga Sparkga erishdi. O'rtoqlarini chaqirdi, ketdik bolalar, mazza qilib aylanib kelamiz dedi-da, bitta odamni urvordi-yu 7 yilga qamaldi. Demak, u 7 yillik umrini xazon qilishlik uchun 7 yil o'pul yig'dimi?
Yani shunaqa bo'ldi. Yani u o'zini baxti deb bilgan narsa uni hayotiga zomin bo'ldi. Ham bitta odam bo'ldi, ham qamaldi, to'g'rimi? Yani demak baxtni biz bunaqa narsa bilan o'lchashimiz kerak emas. Yani biz uchun baxtli bo'ladigan narsa bizga ziyon keltirish kerak emas. O'shaning uchun baxt umuman nisbiy narsa. Baxt nisbiy narsa. Baxt inson o'zi uchun o'zi hal qiladigan narsa. Ya'ni qalbini xotirjamligi, qalbi xohlayotgan narsani unga olishligi bu uning baxti. Yoki inson bitta bola uchun bitta qiz baxtlidir. Baxt olib kelar uning nazdida. Unga uylansa baxtli bo'lar, u bilan yashar. Lekin ertaga u qiz buni hayotini tubdan o'zgartirib, hayotini dabdalasini chiqarib tashlashi mumkinmi? Ha, mumkin. Demak biz baxtimiz insonlar bilan ham bog'lay olmaymiz. Tushundinglar, baxt nimaga olib borishini. Haqiqiy baxt kimnidir qalbiga xursandchilik kiritish. Bu Allohning roziligi. Ya'ni biz bu dunyoda insonlarning qalbiga xursandchilik kiritsak, haqiqatdan emotsional narsa olamiz va u bizni ziyonimizga hech qachon ishlamaydi. Foydamiz bo'lsa foydamiz bo'ladi, lekin bizga hech qachon bu narsa ziyon ishlamaydi. Bu hayot davomida juda ham ko'p misollarni ko'rasizlar. Inson shunchaki bu dunyoda xovliqmasdan xotirjam yashash kerak. Oddiy missiyani qo'yasiz, chalg'imaysiz, fokus qaratasiz, dopaminni kontrol qilasiz va arzimagan mana shunaqa bir 5-6 ta narsa, lekin bizga juda qiyin bo'lgan narsalarni amalga oshirsak, bu narsa albatta amalga oshadi. Chunki sizni qo'lingizdan kelmasa ham o'zingizni majburlang. Bir vaqtlar men oyiga 100 dollar topardim. O 100 dollar ham plus yeb ichishdan ortmaydi degan narsa bo'lgan. 100 dollar, ya'ni o'sha vaqtda 100 dollar yeb ichishdan ortmaydi, yo'l kira mana shunaqa narsalarga. Lekin o'sha vaqtda bitta proyekt qilganman. U proyektimga bir u proyektga ham bir 8 yil bo'lib ketdi. U proyektga investitsiya olganman-da, investitsiya olganman, 30% 3 ming dollarga sotganman-da. Men mehnat qilaman, sen pul tikasan. Va do'g'ri shunaqa bo'lganki, agar loyiha o'xshamasa, men mehnatimga kuyaman, sen esa pulga. Va u loyiha o'xshamagan. Lekin mana vijdonim qiynalganki, chunki mana xatoim bilan bo'lgan, chunki men bitta g'oyani qo'yaman va kimnidir ishontiraman, uni pulni olmanda, loyihani o'xshata olmayapman. U yo'q joydan 3000 dollarga tushyapti. Bu narsa menda juda katta ani uyg'otgan. Insofsizlik tuyg'usini uyg'otgan. Men bu o'zimni aybdor his qilganman. Senga ishondim, lekin sen u g'oyani qila olmading. Sen uni pulini qaytarishing kerak degan narsani miyangga singdirganman. Endi faraz qiling, 100 dollar topadigan bola yeb ichmasa 3 yil o'zadi. Tushunyapsiz, ya'ni o'zimga qanaqa mas'uliyat olganman. Keyin menda bitta yechim bo'lgan. Men o'sha vaqtda 3D model yasab sotib pul topish mumkinligini bilganman. Meni hayotimni o'zgartirgan informatsiya faqatgina shu. Ya'ni sen 3D model anaqa qilasan, sotasan, pul topiladi. O'sha vaqtda bitta to'y albomini 2 kunda qilganman, 50 ming so'mga Toshkentga borib kelganman, xullas 30 ming so'm pul qolgan. 2 kunda 30 ming so'm pul bo'ldi. Ya'ni men uning uchun juda ko'p mehnat qilganman. Keyin o'sha qarzdorlikdan keyin men o'zimni ishlashga majbur qilganman. Tushunasizmi? Ya'ni ishlashga majbur qilganman. Ya'ni boshqa yo'l yo'q. Ya'ni kimdir hozir hayotida shunaqa tang ahvol bo'lsa, ko'radi qanaqangi katta kuch kelganligini. Ya'ni hozir biz o'zimizni majburlamaymiz-da, bemalolmiz. Kimdir misol uchun bitta missiyani qo'yib, mana shu missiyani qilmasak, mana bunaqa bo'ladi deyamiz, biz albatta qilamiz u narsani. 100%ga qilamiz. O'shaning uchun men o'zimni majburlaganman model yasab sotishga. Bir kun uxlab tursam 30 ming so'm pul. Endi solishtirasiz, 2 kunda shuncha pul, endi men ko'proq model yuklab, taxminan 6 oyda 3 ming dollar qarzini uzib, oyiga 800 dollar topadigan bolaga aylanganman. Ya'ni mana o'sha 100 dollar topatgan bola 6 oy ichida 800 dollar pul topishiga sabab bo'lgan narsa mani qarzligim. U qarzdorlik ham men o'zimga bo'ynimga olgan narsa-da. Men shuni uzishim kerak, mani missiyam shu, men birovning haqqini yemasligim kerak degan ideologiya bilan o'zimni qattiq majbur qilganim uchun men o'sha 800 dollarga chiqqanman, bundan keyin o'sha ketavergan. 5 ming dollar, 6 ming dollar, 7 ming, tushunasizmi endi qanaqa, ya'ni boshlash nuqtasini ko'ryapsizmi? Demak, boshlash nuqtasi inson o'zini majburlashidir.
Sizi kolizden kime yaptı mı? Siz oziz üçün, mesela en xunuk savol insan muvaffaqiyat yerish uchun nima ish qilish kerak degan narsalar, ya'ni bu shablon emaski. Tushunasizmi? Ya'ni sen bunu buni qilsang muvaffaqiyat erishasan. Umumiy formula bor, ha. Inson muvaffaqiyat erishish uchun aqli tan olib turgan narsani nafsini majburlash kerak. Siz uchun hozir yozing, eng yaxshi inson qanday inson deb daftar uchiga beraman. Yozing. Yozasiz. Eng bir dunyoda eng ideal inson yozasiz-ku, u inson dunyoda yo'q. Lekin siz aqlingiz bilan bilasiz, hozir misol uchun siz ingliz tilidan ustozingiz topshiriq berdi, siz uyingizga borib dars qilishligingizni, kamida 4 soat buni ustida o'tirishingizni, to'g'rimi? Hammasini aqlingiz bilan bilasiz, lekin qilmaysiz. Qilmaysiz. Qiladigan odam juda kam bo'ladi. Qilsa ham bir kun qiladi, ertasi kuni qilmaydi. Ya'ni siz aqlingiz bilan tan olib turgan narsani aqlingiz biladi, ana ko'chadagi ichib yurgan odam ham ichmasa yaxshiligini biladi, ichmasa, xotinini urmasa uning uchun yaxshi bo'lishligini u albatta biladi, lekin qilmaydi. Nimaga qilmaydi? Chunki Alloh hidoyat qilmagan. Ilmni ham xuddi shu. Faraz qiling, dasturxon ustida bir shirindan shakar mevalar bor, uzum bor, anor bor. Siz u narsani aqlingiz bilan anorni mazaligini, uzumning mazaliligini, mandarinning mazaliligini bilasiz. Lekin tiliz tam bilmasa foydasi bormi? Foydasi yo'q. Faraz qiling, yeb olsangiz tam bilmaysiz. U uzummi, shirinligini bilishi sizga foydasi bormi? Hech qanaqa foydasi yo'q. Ya'ni o'sha tilingizni tam bilishi ham Allohning sizga qilgan hidoyati. O'sha Alloh sizga o'sha hidoyati berganki, tamni sezyapsiz. Ko'zingiz ko'rmasa kimdir sizga ta'rif bersa, do'stim, mana bu yerda bitta daraxt bor, ko'rsang shunaqangi mazali. Mana bu yerda shunaqangi bir yam-yashil o'tloq bor. Mana Fransiyani biz oldida Eiffelni ko'ryapmiz, yorug'lik, bunaqa go'zallikni ko'rmaganman deb quloq ostidagi kimdir aytayotdi, lekin sizni ko'zingiz ko'rmaydi, tasavvur qilib ko'ring. Sizga foydasi bormi? Ya'ni sizni turist bu Fransiyaga borishingiz foydasi bormi ko'r bo'lsangiz? Siz ko'r bo'lsangiz sizga umuman foydasi yo'q. Farqi yo'q sizga. U Fransiya bo'ladimi? U Dubai bo'ladimi? Hech qanaqa maza olmaysiz ko'zingiz ko'r bo'lsa. Ya'ni sizni ko'zingiz ko'rish ham Allohning sizga hidoyati. Va ko'zimiz tan bilish, umuman hamma narsani Alloh hidoyat qiladi-yu, aqlni qilmaydi. Albatta aqlni ham hidoyat qiladi. O'shaning uchun siz bitta narsani haqligini bilasizmi? Aqlingiz bilan o'sha kitobni o'qishingiz kerak, aqlingiz bilan inglizni o'rganishingiz kerak. Ya'ni aminsiz o'sha narsaga. Ta'lim olishingiz kerak. Lekin harakat qilmayapsizmi? Bilingki, hidoyat topmagansiz. Bilasiz, ertalab vaqtli turish kerak, to'g'rimi? Hamma biladi, aqli bilan tan oladi. Vaqtli turish kerak. Bomlotdan keyin uxlash kerak emas. Lekin Alloh sizni hidoyat qilmagani uchun qila olmaysiz. Va biz birinchi navbatda hidoyat so'rashimiz kerak o'zimizga. Ya'ni biz 1000 o'sha YouTube'larni tugatmaylik, men sizlarga 1000 har kun kelib gapirmay, siz bilasiz haqligini. Xuddi ana alkash odam ham biladi. İçmesliği doğruligini, doğru mu? Qayta qayta o'zini o'sha ayb ishlarini qayta qayta qiladigan odamlar bor. Ular aqli bilan biladi. Nimaga qayta qayta shu narsaga tushdik? Alloh hidoyat qilmagani uchun. Va bu gapirilgan gaplar oson inson hayoti butkul o'zgarib ketadigan narsalar. Siz shunchaki tasavvur qiling, 1 yil davomida siz tinimsiz kitob o'qisangiz, chalg'imasangiz, TikTokga, Instagramga kirmasangiz, sizni chalg'itib ishlar bilan qilmaydigan bo'lsangiz, 1 yil davomida siz qilib ko'ring, ko'rasiz hayotingiz qanchalik o'zgarganini. Siz haqiqiy muvaffaqiyatga erishgan haqiqiy inson bo'lasiz. Xarakteringiz o'zgaradi. Eng insondagi eng oliy xarakter shakllanishi boshlaydi. Siz kimdir g'ibat qilmang, chaynamang, ya'ni ijtimoiy tarmoqlarda unaqa negativ fikr bildirmang. Ya'ni bu negativ fikr bildirayotgan insonlar ham bu xarakter. Misol uchun men ko'p e'tibor beraman-da. Misol uchun bitta odam rasmi, ya'ni taniqli odam. Shunchaki u taniqli odam hali hech kimga biron-bir ziyon yetganini ko'rmaganmiz. Ziyon yetgandir. Biz ko'rmaganmiz, lekin insonlar uni Instagram profili kirib, uni faqatgina so'kish bilan ovora. Va u bu odamlarga nima yomonlik qildik u so'kyapti. Bu o'ta yomon xarakter. Inson birinchi navbatda o'zini har bitta odamda bor xarakter bor. Misol uchun yomon tomon bo'ladi har bitta insonda. To'g'risi har bitta insonda jirkanch xarakteri bor. Faqatgina bizning vazifamiz u xarakterni ko'rsatmaslik. Bekitish kerak.
Çünkü karakter o'zgarmaydigan narsa. Kimdir hasad qilar. Hasad ko'pchilikda bor narsa. Biz o karakteri bekitishimiz kerak. Yani açıqdan açıq bir insonga hasad qilib, unga og'riqli gaplar gapirish kerak emas. Biz o'zimizni xarakterimiz o'zgartirsak, shunda baxtliroq yashaymiz. Va bu hasad qilish bo'ladimi? Hammasi insonning noshukurchiligidan kelib chiqadi. O'shaning uchun odam qachon noshukur bo'ladi? Boy gapga qaytamiz. Insondagi dopamin miqdori har xil narsaga sarflagandan keyin, dopamin miqdori ko'p bo'lgandan keyin, suniy ishlab chiqargandan keyin, o'yinlar, shirinliklar, mobil o'yinlari insondagi dopamin miqdorini suniy ishlab chiqaradi. Misol uchun bilasizlarmi, mana uda islomda kelganki, ko'p uxlash, ko'p ovqat yeyish va xoholab kulish qalbni qoraytiradi. Biz shu narsani ilm fanda aytamiz. Ko'p to'y bo'lganingizdan keyin ishlagingiz kelmaydi. Umuman ishlagingiz kelmaydi. To'g'rimi? Oddiy suv ichasiz, lekin Ramazonda ichadigan iftorlikdagi suvingizdan boshqacha maza qilasiz. Chunki siz kun bo'yi suvdan dopamin cheklanib o'tirgan bo'lasiz. Ko'p uxlaganingizdan keyin ishlagingiz kelmaydi. Kun bo'yi lanjib yurasiz. To'g'rimi? Va siz haddan ziyod kulganingizdan keyin sizdagi dopamin miqdori suniy ravishda oshib, yana aloqangiz kelmaydi. O'shaning uchun inson o'zidagi negativ gormonni ishlab chiqarish kerak. Bu degan negativ gormon deganim, negativ fikrlash emas, u boshqa narsa. Ya'ni inson har doim o'zidagi qo'rquvni shakllantirish kerak. Men o'zimga ko'p savol beraman, Abzotdor. Yozasan, katta-katta proyektlaring bor, ma'muncha qilishim kerak, ma'munaqa deysan. Lekin tasavvur qil. Sen mashinani tez haydaydigan odamlar turiga kirasan. Bir kun mashina tez haydab ketyotsan-da, bitta bolani urib yubording. Va u nobud bo'ldi. Men o'sha voqea bo'lmasligi uchun hamma proyektlarimni va butun umrimni berib olishga tayyorman. Kambag'al yashay, bitta kitobim bo'lsin, o'qib tinch xotirjam yashash uchun. Tushunasizmi nima demoqchiman? Insondagi noshukurchilik aynan o'sha gormondan kelib chiqadi. Shuning uchun inson o'zidagi negativ gormonni shakllantirib turishi kerak. Qo'rquvni shakllantirib turishi kerak. Ya'ni har bitta narsani faqatgina baxtli tomonni o'ylab yurish ham kerak emas. Risk tomonini ham o'ylash kerak, o'sha narsaga shukr qilish kerak. Bizdagi o'sha har bitta a'zolarimiz ko'z bo'ladimi, har bitta sezgi a'zolarimiz bo'ladimi, nimalarga alishardik, hech narsaga alishmaymiz. O'sha narsani tafakkur qilish kerak. Inson shunda shukr qiladi. O'zidagi dopamin gormonni kontrol qiladi va negativ gormonni oshiradi va inson shunda shukr qiladi. Aslida muvaffaqiyatga erishayotgan odamlar bor-ku, mana misol uchun ko'chadagi misol uchun chirchiqlarda bor, bo'mishlar bor chirchiqda. Bo'mishlarni hamma biladi. Ya'ni ular ichadigan, ish uchun pul topadigan va ularda hayotda yashash uchun siz ularga uy bering, pul bering, ularda hech qanday qiziqish yo'q. Ularni siz muvaffaqiyatga olib keta olmaysiz, chunki ular bo'mish bo'lgan. Ular hayotdan sinib bo'lgan odamlar. Tushundingizmi? Hayotdan o'ta sinib ketgan odamni o'nglab bo'lmaydi. Tushunasizmi? Narkomanlikda muvaffaqiyatga erishgan odamlarni ko'rmaysizlar. Bolalar, sinib bo'lgan odam hech qachon muvaffaqiyatga erishmaydi. Va o'ta muvaffaqiyatga erishib, pullari juda ham ko'p bo'lgan odamni ham anaqa bo'lmaydi. Chunki inson har doim undan bunga sakrab yurish kerak. Biz nima uchun ishlayapmiz? Chunki bizdagi bo'shliqlar bor. Misolchi bizda bu biz bino qurishimiz kerak deymiz. Arenda to'lash jonga tegdi. Demak, bizga kamida 4 million dollar pul kerak, to'g'rimi? Biz shunga qarab harakat qilamiz. Demak, bizdagi qanaqadir bo'shliqlar bor. Agar bizni oldimizga hozir qaynar xuncha qo'yib qo'yganda, umuman ishlamasdik, ishoninglar. Hatto 1 milliard dollar bo'lsa ham nimadir qilay deysizlar-da. 1 milliard, 2 milliard qilay deysizlar, nimadir katta proyekt qilay deysizlar. Lekin nima deydi? Tugalmas pul bersa, sizlarda shunga yarasha maqsad bo'lmasa sinasizlar. Ya'ni shuncha odamni o'zini yo'qotib qo'yadi. Sekin-sekin milliarder bo'lganlar boshqa masala. Ular sekin-sekin milliarder bo'ladi va ularning shunga yarasha maqsadlari ko'payib ketaveradi. Lekin birdaniga katta summa olganlar, katta-katta muvaffaqiyat erishgan odamlar birdaniga ular o'zini yo'qotib qo'yadi va ular sinadi. Va haddan ziyod o'sha tushkunlikka tushgan odamni ham chiqara olmaymiz.
O'shaning uchun hayotda har doim baxtli yashagan odam biror narsaga erisha olmaydi. Balans bo'lish kerak. Chuqur bo'lish kerak. Tushunasizmi? Ya'ni inson biror narsaga erish uchun bir unisi, bir bunisi, bir unisi, bir bunisi. Tushkunlikka tushadi, tushkunlikka tushkunlikdan chiqish uchun ishlaydi. Yana tushkunlikka tushadi, tushkunlikdan chiqish uchun ishlaydi, mehnat qiladi, nimagadir erishadi. Lekin inson hech qachon tushkunlikka tushmas ekan, boyigan. Inson shu darajada jirkanchlikka qarab ketadi. Ya'ni o'zidan ketib qoladi. Hayotidagi mazmun yo'qotadi va u haqiqatan o'zini baxtsiz his qiladi. Jek Ma aytadi-yu, hayotdagi eng katta xatoim o'sha Alibaba'ni ana qilganim deydi. Chiqarganim deydi. Chunki u pul haddan ziyod ko'p, haddan ziyod pul ko'paygandan keyin xohlaydigan siyosatga aralashadi va uni boshqa balolar, kulfatlar tushib boshlaydi. Endi biz undan hozir million-million odamlar undan baxtli. Ya'ni shu narsani biz o'zimiz uchun anglab olishimiz kerak. Va bu hali suhbat yoziladi, efirga chiqadi va sizlar bu efirdan keyin albatta yozinglar. Shu o'rinda bitta narsa aytib ketaman. Men har doim biz o'ylardikki, biz balki xato qilgandirmiz odamlarga, nimandir tushuntirib. Odamlar bizga qo'shilib, men ham tirdimakchi bo'laman deb turib o'zini urintirgan. Balki biz bu narsani bir yil oldin gapirishimiz kerakdir. Lekin hozirga o'tirayotganlar bundan keyin anglab olishlar kerak. Ya'ni shunchaki siz kimgadir havas qilib uni anosini qila olmaysiz. Ya'ni uni yo'l-yo'g'ini qila olmaysiz. Shuning uchun oldin bilsanglar insonlarda qabilalar bo'lgan. Insonlar qabila bo'lib yashagan va ularning missiyasi bitta bo'lgan. Bizda hozir yo'q. Bizda hammasi alg'ov dalg'ov bo'lib ketgan. Keyin biz bitta narsa anglaganmizki, demak har bitta yoshlarga qanaqadir to'g'ri maqsad qo'yib olish kerak. To'g'ri maqsadini qo'yib olish kerak va o'zini ideologiyasini shakllantirish kerak va umri davomida unga kerakli bo'ladigan ma'lumotlarni olish kerak. Misol uchun o'sha dopamin. Bu juda ham katta mavzu. Fokus. Dangasi bo'lmasdik. Ya'ni men hozir bu narsalarni har bittasini 5 minut, 6 minut gapirib chiqdim-ku. Aslida bu juda ham katta mavzu. Agar bu sizlarga qiziq bo'ladigan bo'lsa, meni Abdusattor kanalimga alohida qilib qo'yganman. Telegramga Abdusattor deb yozsanglar, hozir diamond rasmi turibdi. Anoni, olmos rasmi turibdi. O'sha yerda biz yaqin haftalarda voice chat qilamiz. Voice chatda biz bitta maqsad degan klub qo'yamiz. O'sha maqsad degan klubimizni ideologiyasini sizlarga tushuntiramiz. Ideologiya shunaqa bo'ladiki, maqsad klubida biz insonlar uchun har doim kerakli bo'ladigan ilmiy informatsion ma'lumotlarni ularni tiliga tarjima qilib boramiz. Kitoblar bo'lishi mumkin. Oylik qanaqadir to'lov bo'ladi, oylik abonentski va biz ularga kitoblar tarjima qilamiz, ilmiy maqollar va o'tta mentorlar bo'ladi. Ya'ni biz insonlarni ovoziga qo'yib, eng kerakli ma'lumotlarni insonlarga tartib bilan tushuntiramiz. Misol uchun bitta olim kelib, bir kunda to'laqonlik dopamin haqida to'liq ma'lumot tushuntirib beradi. Ikkinchi odam inglizni o'rganish metodini tushuntirib berishi mumkin. Ya'ni tushundinglarmi? O'shaning uchun agar sizlarga qiziq bo'lsa, Telegram kanaliga Abdusattor deb yozsanglar, Abdusattor blog, IT blog emas. Abdusattor blog. 200 ta ham odam bor, hali narsa qo'ymadik. O'sha yerda biz yaqin haftalarda voice chat qilamiz. Va biz sizlarga, misol uchun, mana shu gapirayotgan gaplarning hammasi bor-ku, bo'limlarga bo'linib, har bitta bo'limni o'zini mutaxassisi to'laqonlik tushuntirib beradi. O'shanga obuna bo'lsanglar, biz boshlaymiz u loyihani, o'shani aytib o'tdi, chunki inson hayoti davomida bu narsalar kerak. Ya'ni doimiy ilm olib turish kerak va bu narsani tartib bilan olish kerak va albatta bitta ustoz va uning mentori bo'lish kerak. Xo'p, qancha bo'ldi vaqtimiz? 40 minut bo'libdi. Kimda qanaqa savol bor? 20 ming savol javob qilamiz. Bering. Va alaykum assalom. Mikrofon berasizmi yoki shartmasmi? Ay bo'lsa. Beraving savol. Xo'p, shaxsiy rivojlanish misol uchun har bitta odam siz o'zingiz uchun o'zingiz hal qilishingiz kerak. Ya'ni siz uchun nima kerak? Ya'ni o'sha kuni anovda ham shu haqida tema mavzu qiluvdi-da, anovda. Sodiq skulda. Taq so'rayapti, dars qilsam, Qur'on darsim qolib ketadi.
Qur'on qiladigan bo'lsam darsim qolib ketadi degan savolni qo'ygandan keyin biz aytganmizki, ya'ni inson o'zi uchun o'zi hal qilish kerak. Ya'ni siz o'zingizni sharoitingiz bilasiz. Ya'ni hammaga bir xil mos tushadigan narsalar o'sha boy aytganim. Vohli tur, vohli uxla, dopaminini kontrol qil, shukr qil, fokus, intizom. Ya'ni hammaga tushadigan narsa shu formula. Endi siz bu narsani nimaga ishlatishingizni o'zingiz hal qilasiz. Tushundingizmi? Ya'ni nimaga fokus qaratsiz, o'zingiz hal qilasiz. Ya'ni hech qachon inson o'zidagi shaxsiy narsasini birovdan maslahat so'ramaydi, ayniqsa oila mavzusida u mutlaq xato narsa. Ya'ni siz hozirgi maqsadingizni o'zingiz bilasiz. Umumiy formula bor, ha. Lekin u formulani qayerda ishlatishni bu o'zingiz o'tirib yozishingiz kerak. Ya'ni har kunlik odam ishini foydalanish koeffitsienti bo'ladi-ku, yozib chiqishingiz kerak. Ya'ni aslida sizga birlikda nima kerak? Birinchi navbatda nima kerak sizga? Yozishingiz kerak. Ya'ni chalg'ishingiz kerak emas. Fokus juda katta narsa. Hozir bu dunyoda faqatgina fokusini bitta narsaga qaratgan insonlargina yutadi. Hech qanaqa u talant, bu ikkilamchi narsalar. Hozir faqat fokus. Kim o'sha fokusini qaratyapti, kim chalg'imayapti, uzoq muddatda o'sha odam juda ham katta natijaga erishadi. Bu aniq. O'shaning uchun sizni hozir berayotgan savolingiz bor-ku, ishoning, 2-3 oylik mavzu. Biz shunaqa savollar ko'paygani uchun boyiga maqsad klubi qilyapmiz-da. Shunaqa savollarni biz odamlarga o'sha har bitta mutaxassis o'zini o'rnida o'zini beradigan bilimlarni podkast tarzida retseptlar bilan bir chetdan berib borsa, odam taxminan 3 oyda o'zini o'ylab oladi. Ya'ni bu bitta so'z bilan chiqmaydi. Lekin hozir umumiy formula o'sha. Intizom, fokus va o'sha dopaminlarni kontrol qilishdik. Endi bu narsani inson hidoyat qilish uchun shu narsani ilmini olish kerak. Ya'ni ketma-ketligini olish kerak. Bu narsa mutaxassislar bilan bo'ladigan mavzu bo'lgani uchun biz aynan o'shanaqa klubi tashkillashtirganmiz. Yaxshi o'sha anolarga to'plab o'sha odamlarga bir chetdan biz o'zimizni ideologiyamizni, o'sha klubdagi ideologiyani, o'sha odamlardan, olimlardan fikrlarini ulardan sotib olib, tarjima qilib ommaga tartib bilan yetkazamiz degan g'oyani singdirmoqchi edim xolis. Yana kimda qanaqa savol bor? Ha, bering. Xo'p, o'zi intizomni shakllantirish uchun insonni bitta maqsad bo'lishi kerak. Bilingki, siz bitta narsaga erishish faqatgina intizom orqali erishasiz. Ya'ni intizom va doimiylik orqali erishasiz. Sizdagi bu narsa, boyam aytdim-ku, anu, men qarzimni uzishim kerak bo'layotgan narsa. Men o'zim majburlaganman. Agar siz maqsadingizga tezroq erishmoqchi bo'lsangiz, sizni yo'qotadigan narsangiz bo'lishi kerak. Tushunasizmi? Misol uchun faraz qilaylik, men sizga zo'r misol keltirib beraman. Zalga boradigan bola bir yilda katta o'zgarishligi uchun nima bo'lishi kerak? Unda nimadir xohish bo'lishi kerak. Odamlar ko'pincha maktab vaqtlaridagi bolalar kanikul vaqtida 3 oyda ko'proq mashq qiladi, chunki 5-sinf bola 6-sinfga borganda 6-sinfda ko'rgan qizlar o'g'li mana bu zo'r ana qachoq bo'lib qoptimi degan narsa uchun boradi, o'zini majburlaydi, tushunasizmi? Qaysidir bola misol uchun bir yildan keyin to'yi bo'ladi. Albatta, to'ydan oldin yaxshilab kachatqan o'qilish kerak, borish kerak. Ya'ni uni yo'qotadigan narsasi ham bo'lishi kerak, uyutadigan tomoni ham bo'lishi kerak. Ya'ni unda maqsadi bo'lishi kerak. Va shu qo'yilgan maqsadiga intilishi kuchli bo'lishi kerak. Va uni yechimi, ya'ni sizni qo'ygan maqsadingizga o'sha muddatda erishishingiz uchun sizga kerakli bo'ladigan narsa faqatgina intizom. Tushundingizmi? Bir yilda siz qanaqadir natijaga erishmoqchi bo'lsangiz, aniq faqatgina intizom bilan erishasiz. Faqatgina, ya'ni boshqa hech qanaqa yo'li yo'q. O'sha ingliz tili bo'ladimi, IT bilim bo'ladimi, qanaqadir rezultatga erishish kerak bo'ladimi, intizom. Ozish uchun ham intizom kerak, semirish uchun ham intizom kerak. Tushunasizmi? Hamma narsa intizom. Ana aynan o'sha intizomni shakllantirish uchun yoki sizga o'sha qo'yayotgan maqsadingizga erishishlik orzusi juda ham kuchli bo'lishi kerak. Yoki sizni yo'qotadigan narsangiz bo'lishi kerak. Ana o'shanda siz o'zingizni anaga qo'yasiz. Intizom qo'yasiz. Lekin bu narsani ketma-ketlik ilmi bo'ladi-ku, birinchi buni qil, birinchi buni qil deyish ilmini bilmayman. O'shaning uchun biz mutaxassislarni jalb qilib turib kanal qilmoqchimiz. Biz
biz o'zimiz uchun bilamiz-da qanaqasiga intizom qo'yishligi uchun. Masalan, biz ham ko'p xato qilamiz, biz ham intizom amal qilmay qolamiz. O'zimizni shunaqa holatda majburlaymiz, xolos. Lekin inson o'zini yoqtirib turib intizomga qo'yish bu alohida ilm. Buning uchun o'sha mutaxassislarning darslarini eshitish kerak va bu birdaniga qolmaydi. Masalan, inson qanaqasiga bir anov bo'lish kerak, sog'lom bo'lish kerak desangiz ham, har bitta narsa Allohning sunnatida, har bitta narsa o'zini anosi bilan bo'ladi. Nima deydi? O'zini vaqti bilan bo'ladi. Bu dunyoni yaralishidan ma'lum bor. Ya'ni 6 kun yaratilgan bo'lsa, Alloh taolo qodirdi bir kun yaratishga. Lekin bu 6 kun yaratildi. Demak, bu Allohning sunnati. Demak, shunaqa bo'lishi kerak. Demak, siz bir kunda o'zgara olmaysiz. Qalbingiz, holatingiz, o'zingiz, jasadingiz, ruhingiz hech qachon bir kunda o'zgarmaydi. Dunyo xuddi shu. Ya'ni dunyo rivojlanyapti, chunki dunyoni yaralishi ham ketma-ketlik bilan bo'lgan. Ya'ni birdan hech narsa bo'lib qolmaydi. Shuning uchun inson o'zini intizomini shakllantirish uchun ham shunaqa narsalarga amal qilish kerakki, o'zingizni majburlaysiz yoki o'sha narsani ilmini olishingiz kerak. Va men bu narsani ilmini bilmayman. Ilmini bilmaganimiz uchun o'sha biz o'zimiz budjet ajratib, mutaxassislarni jalb qilib turib, ular bilan ilmiy maqolalar ustida ishlash boshlamoqchimiz va bu narsa hozirgi yoshlar uchun juda ham kerak narsa bo'ladi. Bu oldi qochdi gaplar, infolulik emas. Biz bora-bora qiymati 500-600 dollarlik bo'lgan kurslarni arzimaga 10 dollar 15 dollarga oylik paket qilib bermoqchimiz. Eng kerakli fundamental narsalarni. O'shanda inson rivojlanadi. Shunda biz o'tda tabaqalanmaydi-da, hozir klublar bor-ku, qo'shilish 5000 dollar, 3000 dollar shunaqa narsa. U tabaqalashtirib qoladi-da, lekin oddiy insonlar ham shaxsiy rivojlanish haqli. Va biz bizda odamlar oxirgi yillarda o'sha treninglar ko'paygani uchun o'sha infolulular ko'payib ketdi, treninglar ko'payib ketdi va hammasi inson o'zini hayotini gapirib beradi yoki bir kimdirdan eshitgan ma'lumotlarni gapirib beradi va infolulular bilan mutaxassisning farqi shundaki, infolulular eshitgan narsasini gapirib beradigan bo'lsa, olim odam tadqiqotlarga, ilmiy maqolalarga asoslangan holda gapirib beradi. Va g'oyaning maqsadi shu. Ya'ni ilmiy maqolalarga tayangan holatda ilmiy maqolalar yoshlarga berish. Uzi insonlar hozirgi zamonda insonlar ilmiy maqola tadqiqotlar anaqa qilish kerak. Nima deydi? Eshitish kerak. Masalan, aytadiki, inson baxtli yashash uchun, ya'ni baxt puldami? Ha, nisbatan pulda. Lekin inson boshqalarga qaraganda pul orqali baxtliroq bo'lishligi uchun bu amerikan tadqiqot, olimlar tadqiqot. Bo'lish uchun 1 yilda 70 ming dollar topish kerak ekan. Bir yilda 70 ming dollar topgan odam, ya'ni bir oyda 6 ming dollar topgan odam o'zini boshqa odamlardan nisbatan baxtliroq his qiladi. Lekin u bilan million dollar topayotgan odamlarni solishtirganda, oyiga 70 ming dollar yiliga 70 ming dollar topadigan odam ham yiliga 70 million dollar topadigan odam bilan bir xil baxtni his qilar ekan. Bir xil baxtning anosini his qiladi. Dopaminini his qiladi. Bu qisqa ma'lumot. Biz hayotda aynan o'sha baxt uchun, intizom uchun, muvaffaqiyat uchun katta-katta kitoblar o'qishimiz kerak. Biz faqatgina bitta kesi ko'rishimiz kerak emas-da, juda ham ko'p narsalar bor va biz o'zimizga o'shani ichidan o'zimizga kerakli informatsiyalarni olib turib, hayotimizni birdaniga emas u, sekin-astalik bilan chiroyli o'nglab qo'yamiz. Yana kimda qanaqa savol bor? Fokus. Umuman olganda fokus nimaligini bilasiz-ku hayotda. Fokus biron bir ish qotganingizda, biznesdagi fokus biron bir ish qotganingizda telefoningizni o'chirib qo'yasiz-da, aynan o'sha ishdan boshqa narsaga qaramaysiz. Masalan, namozda ham xushusi fokusdi. Tushunasizmi? Ideologiyasi xuddi shu. Namozdagi fokus boshqa narsani chalg'imasdan, o'ylamasdan ibodat qilish. Va ana o'shanda u lazzatini his qiladi. İşte ham xuddi shu. Ya'ni siz boshqa narsaga chalg'imaysiz, xayolingiz buzmaysiz. Sizning maqsadingiz o'sha ishni yakunlashdami, qisqa muddatda mazah qilasiz. Mana o'sha fokus. Bu narsani qilish oson. Shunchaki chalg'imang, o'sha narsani qiling. Bizni chalg'itadigan narsalar aynan o'sha narsalar. O'sha telefon, SMS kelib qolishligi, TikTok, Instagramlar, tushunasizmi? Inson ma'lum bir ishni qilayotgandan keyin biron bir ishi chiqib qoldi, suv ichishgisi kelib qoldi, kimdir chaqirib qoldi, vaziyat favqulodda. Va o'sha ishdan chalg'igandan keyin oradan 30 sekund o'tmasdan bu ishga qaytish kerak.
Bizde kanaka, biz 5 minut iş kılamız, SMS geldi, şu bile 20 minut yazışamız. 25 minut gitti. Çoğunuz mu? İşi tez halkı darro kayıtış gerek. Bana ben şu fokus. İnsan özüge rasyon koyuş gerek. Biz yaşlıgımızda bular diyor muyum? İrtilap sabah 8'de turdum, 30 minut ovkatlanış. Bollar mana şu hakiki zor narsa. İnsan şunda unga vaqt beriladi. İgrava kalmaradı ko'rgansizlar-ku. To'g'rimi? Mana o'sha fokus. Uni yo'qotadigan narsasi bordi. Ana igna bilan sanchib o'tiradi-ku. Xato qilsa ketadi. Tushunasiz? Mana mana shu fokus. Bizni yo'qotadigan narsamiz yo'qligicha fokus qaratmaymiz. Bemalolmiz-da, bizdan so'rab oladigan narsa yo'q. Bolalar bizdan so'rab oladigan narsadan qo'rqsakgina fokus bo'ladi. Xudodan haqiqiy qo'rqqan fokus qaratib namoz o'qiydi. Yo'qotadigan narsani his qilmagan odam fokus qarata olmaydi. Chunki biladiki qachonlardir u ishini qiladi, qachonlardir o'sha tilini o'rganadi. Bizda odamlar borki, shunaqa odamlarni ko'rganman, misol uchun 3 oy muhlat ingliz tiliga Amerika ketsin. Agar 3 oy ichida mana buni qila olmasa Amerika xuriydi. Desa, menga desa menga farq yo'q, chunki men Amerika orzu qilmaganman. Chunki lekin kimdir uchun Amerika hayotini o'zgartirib oladigan burilish bo'lgani uchun ular Amerika uchun hamma narsaga tayyor. Ana dub bo'lsa ham bor, 3 oyda ingliz tilini o'rganadi. 100% o'rganadi. Chunki 3 oydan keyin uni hayot mamot hal bo'ldi. Yoki qishlog'ingni qop ketasan, o'zingni qo'ying bilan men ularni anonsini gap, ularni qo'rqitadigan narsani gapiraman-da, yoki Amerika bo'lib biznesmen bo'lasan. Ishoninglar, 3 oyda u professional ingliz tilini anonsi bo'ladi. O'rgan odam bo'ladi. 100% bo'ladi, 100%, 100%. Chunki uni yo'qotadigan narsasi ham bor, erishadigan narsasining yutqizig'i ham bor. Insonda shunaqa narsa bo'lishi kerak. Inson o'zi uchun qo'yib olishi kerak o'sha narsani. Yo'qotadigan narsasi va topadigan narsasini oldin hal qilib olishi kerak. Menda u narsa o'xshamaydi. Chunki men Amerikani orzu ham qilmaganman. Misol uchun hozir men ingliz tilini bilmayman, lekin ingliz tilini o'rgansam katta anov yo'q-da, nima deydi? Katta yutadigan tomonim yo'q-da. Hozir misol uchun kimdir kelib turib, absurdtor aka, zo'r shartnoma qildik, 6 oydan keyin ko'rishamiz va u odam bilan siz o'zingiz gaplashasiz, palon million dollar shartnoma desa, men 100% o'rganaman. Men o'zimdan kechqa gapiraman. Lekin ungacha o'rgana olmayman. Nimaki? Chunki meni fokusim boshqa narsada. Men bu narsaga fokus qaratgim kelmaydi. Bu insondagi tabiat. Tushunasizmi? Shuning uchun inson o'zi uchun birinchi navbatda aniqlab olish kerak, nima u uchun fokus? Nima? Fokus bir oxiri va boshi bo'ladigan narsa bo'lishi kerak-da. Palon qizning qalbini zabt etaman deish bu fokus emas u. Chunki qalb o'zgaruvchan bo'laveradi. Ya'ni bu ahamiyatsiz narsalar-da. Shuning uchun kimda qanaqa savol bo'lgan? Men birinchi anonim kitob maqsad berardim. Atom odatlar kitobini maqsad beraman. Ya'ni hamma uchun kerakli bo'lgan narsa. Ha? Ha. Aynan o'sha atom odatlar kitobini. Va qolgani sizni o'zingizni qo'ygan analiziga. Masalan, alkimiyogar, ya'ni umumiy odamga tushadigan kitoblar aytaman-da. Shular. Lekin inson bundan keyingi qo'yadigan o'zini sel maqsadlariga atab kitob qarab ketaveradi. Masalan, umumiy badiiy asarlar o'qishni tavsiya qilaman. Insondagi misol uchun bitta narsa bor-da. Jamiyatda ichida katta bo'lgan bola bilan jamiyatda katta bo'lmagan bolani katta farqi bor. Shuning uchun o'qigan bola, o'qimagan bola deymiz-ku. To'g'ri, u diplom katta narsa farq qilmaydi-ku, lekin o'qigan, jamiyatda ko'rgan, jamiyatda katta bo'lgan odamlar nisbatan boshqacha fikrlaydi. Chunki siz hech qachon haqqingiz yo'q o'zingizning kayfiyatingizga qarab boshqa bilan gaplashishga. Ya'ni siz ertalab ayolingiz bilan urushib keldingiz. O'zingizning xodimlaringizga baqirishga hech qachon haqqingiz yo'q. Jamiyatda katta bo'lmagan bola shunaqa bo'ladi. Endi nima uchun u o'zidagi muammosi o'zining kayfiyati bo'lmasa nimaga boshqa odamning ham kayfiyatini buzish kerak? Nima haqqi bor? Jamiyatda katta bo'lgan bola, kursdoshlari bilan, katta odamlar bilan gaplashgan bola uni tovon to'g'irlab qo'yadi. Yoshligidan yo'qoldi, misol uchun, seni kayfiyati bo'lsa, ya'ni gaplashmaydi, orani uzadi. Keyin sekin-sekin anglaydiki, aql etadiki, demak, mani kayfiyatim bo'lmasa, boshqalarga qo'pol gapirishim kerak emas ekan. Ay, menda bo'lsa, uni kayfiyatini buzishim kerak emas-ku degan
ideoloji şekillenir. Cemiyette, çünkü adamda networking buluş gerek, yakışı dost buluş gerek, kopra adamlarla tanış gerek ve insan başka insanların karakterini organiş gerek. Aynısı aile kuruşta bu cüdeyem katta anıge ige bolu diyen narsa. Karakter bu en cüdeyem katta narsa. O çıray başka narsalar, mutlak başka narsalar. Çünkü dizeli mi demek çoğun? Yani siz birinci nöbet o şu karakteri anıkla bakan izden kiyin anıge karakteri orası. Nasıl karakteri orası? Kimdi sağol valla? Beniz. Selamünaleyküm. Hamamız bilmemiz ki odamda birlamçı ve ikilamçı ihtiyaçlar buladı. Odamın birinci birlamçı ihtiyaçları bu korunu kuyuşu, yakışı ısı uyumlu oluşu, başka birlamçı ihtiyaçlar. Hazır zamanda revojlarını yaptı, biz de sünni intellekt revojlanıp gidiyordu. Hala bu derece çıkmadı, lakin zor bir 5 yılda odamların birlamçı ihtiyacını bir maruk kondur olaydıken robotlar tarafından için ihtimali cürek etti. Tabii ki birlamçı ihtiyacımız kondurulgenden ki odamlar ikilamçı ihtiyaç götürdü. İkilamçı ihtiyaç da ne var? Mesela odam konu tokbogenden ki Dubai'ye borçlu, dam oluşu, oyle bir dam oluşu. Çünkü okşaş narsalar buladı. Şimdi hazır ne var yaptı? 3D modeling rojlanıp git yaptı. VR, galagramma, bunlar rojlanıp gitse ikilamçı ihtiyaç gelip hiç kendi ortakça hareket kılış kireyi bulmayıp oladı. Yani odamda hiç kendi hareket için katta narsa talep kılmıyordu da biz de zorga bir 10-15 yılda hemen narsa kondurulsa kim odam nema üçün yaşıyordu, nema kızıp kola daha yoktu. Nema şu narsa kaf buluşunu odamlar bilip durgan kola da nema üçün şu üçün hareket kılacak. Hop, bu narsa cüdeyim katta faiz amiydi. Çünkü halen kitap okuyucu adamlar var, halen telefonla uzaklaşık adamlar var. Ve o davr kendi diyen bu ise elbette adamlar galagramadan göre aynen o şey cahaya barıp turizmi şekillendirip geldi dedi. Mesela çoğun, ben bu telefon çıkkandı, bana hazır ki hal etti, telefon rojnot ki hal etti. Kanaka biznesler barıdı, adamlar resimge düşerdi, keyin barıp çıkarıp gelirdi. Doğru mu? Demek o biznes oldu. Adamlar elinde telefonu saklamadı. Kalkulator biznesi oldu, kalkulator içi de var. Fanar biznesi oldu, fanar içi de var. Doğru mu? Aldın telefonlarga pul taşlardı ama katı katı ularga talep oldu. Yani bitti telefonun özüdeki, içideki nesiller, cüdeyen koplayıp insanlardaki. Hazır kim kalkulatör satı oladı bollar? Fanar kim satı oladı? Çoğası mı nimelerden biznesi oldu? Kim hazır ortağı bilen resimge üçü bor çıkarıp geledi? Hazır resim çıkarış mı? Mamca fakat yine o şey, ya az anogem, green card gem resim çıkarış mı yapacak kim? Oynama gem ha, bölümme. Etmek için ben ki o şey, fakat yine o şey vizitkelerde kap gitti. Yani bara bara bulurum yok ki dedi. Kim oldu? Uzun uzgar olmayan adamlar oldu. Yani oldu da vatken o şeyin kabul etti oldu değil mi? 7 yıl aldın, 8 yıl aldın zor pul taptırgenler, ramkalar kıp, adamların düşken, aslında abrovotke kıp, çıkaradığın adamlar uzun o şey grafik dizayn götürmeyen için, IT götürmeyen için onlar şu cahide kap gitti. Yani kim bu cahide kap gitti? Suni intellektual rivojlanayotgan vaqtda kim qolib ketadi? Aynan o'sha o'zini o'zgartira olmagan odamlar qolib ketadi. A, men bu zamon rivojlanaveradi. Ishsiz odamlar qolib ketaveradi. Birlamchilar qolib ketaveradi. Lekin o'sha siz aytgan narsalar rivojlangan sari xohishi bor odamlargina, misol uchun siz qarang, hozir telefonda dunyoni, misol Dubai manzaralarini tomosha qilib o'tirasiz. To'g'rimi? Lekin siz bab borgingiz keladi-ku. Doğru mu? Yok çıkadı. O çıkan çıkana bile adamdaki miyesindeki şuna kadar narsa var ki uzayını aldama diyen narsa var değil. Şans mı? Uzayını aldama diyen narsa var. Çünkü misal için üst, şuna kengi hazır ki renkler, bujeteriler çıkıp etken ki siz babi yırtık ahiriz ki tıla veririz. Onu oradan basa diyen onunla arzo narsa bu seyen. Şans mı? Yani insonning shunaqa narsalari bor-da, yoki insonlar hozir go'shtni o'rnini bosadigan anovlar bor. Mahsulotlar bor. Go'shtni ta'mini ham beradi, go'shtni o'zidek, lekin odamlar nimaga haligacha bu go'shtni tanlashadi? Bu ba'zi bir odamlar sitotgandek o'tib ketar bu narsaga. Bu o'sha katta-katta loyiha qilayotgan odamlarni o'zini ideologiyasi bilan bo'layotgan narsa, ayniqsa o'sha nogironlar bo'ladimi, borishga ehtiyoj yo'q odamlargina
o narsadan foydalanadi. Lekin hech qachon bir narsani bilingki, o'sha joyga borish ehtimoli, ehtiyoji, imkoniyati bor odam hech qachon gologrammada turmaydi. Bu inson tabiati, ya'ni inson tabiat o'zgarmaydi. Inson insonligi uchun qolaveradi. Insondagi xohish, istaklar hech qachon o'zgarmaydi. O'sha odam alayhissalom davrida ham qilmadigan ishni qilishgan, hozir ham xuddi shu. Ya'ni insondagi istaklar, orzu-havaslar hech qachon biron narsa bilan aloqa qilmaydi. Majburlikdan qilish mumkin. Ya'ni odamlar juda ham o'sha gologrammalarni o narsani butun davlat miqyosida qilinayotgan narsalar emas-da. O narsani qaysidir tashkilot qilyapti. VR, AR bilan qilishyapti misol uchun. Qaysidir tashkilot pul topish maqsadida qilyapti. Lekin turizmni kamaytiramiz degan maqsadda yoki o narsada qilinayotgan narsa emas-da. Sizda oddiy telefondan topishingiz mumkin bo'lgan narsani ham siz borib o'sha joyda ko'rgingiz keladi va siz aytgan narsa hozirdan prognoz qilinmaydi. Chunki bu holatda dunyo hozir shu darajada o'zgarib ketyaptiki, ertaga bilmaysiz. Bu loyiha tugamasdan turib boshqasi chiqadi. Hozir insonlarni chalg'ituvchi, insonlarni boshqa narsaga jalb qiluvchi faktorlar juda ham ko'p. Ya'ni biz bu narsa bilan hayotimizni oldinga qura olmaymiz. Ya'ni ertaga mana qanaqa bo'ladi, mana qanaqa bo'lsa, mana qanaqa bo'lsa nima qilasan degan narsa bilan aniq qura olmaymiz. Nima deydi? Boshqara olmaymiz. Kimda yana savol bor? Yo, vaziyatga qaraysiz-da. O'sha bir narsa aniqki, bab yozganingizdek bo'lmaydi. Siz yozayotganda o'sha holatingizdagi, o'sha yerdagi energiyangizni kelib chiqarasiz. Ana shijoatingiz bilan yozasiz, chunki o'sha yerdagi kuchingiz bilan yozasiz. Lekin ertasi kuni bilasiz, voy bu o'zimga nima talab qo'yib tashladim deysiz. Ya'ni o'xshamaydi, tushunasizmi? Bir kun o'xshaydi. O'sha bir oy mobaynida qilib ko'rib, keyin mutadillashtirasiz. O'zingizni haddan ziyod majburlamaysiz ham, ja o'zingiz ham boya gapdi, bir yo bir bunaqa sakrab yuradi-ku, bilasizmi? Undan menga sakrash kerak. Birinchi siz o'zingiz missiyangizdagi, miyingizdagi narsani qilasiz, o'zingiz majburlaysiz, qanchalik to'g'ri kelsiz o'sha narsaga. Balansni qo'yasiz. Ya'ni siz o'zingizni hattoki nafsingizni majbur qila olmaysiz. Nafsingiz bilan kelishishingiz kerak, tushunasizmi? U bilan birga mintuving. Uni majbur qila olmaysiz. Eningizni ko'rsatadi. To'g'risi hamda u bilan sulh qilasiz, unga yoqadigan narsa. Xullas u bilan maslahat qilasiz. O'zi chunki o'zingizni 100%ga majburlay olmaysiz, ya'ni bu imkonsiz. Inson o'zini bu darajada majburlay olmaydi. Hech qachon bitta odam hech qachon bir kun ichida ichish tashab kitob o'qib, bunaqangi bir svetoy bo'lib keta olmaydi. Imkonsiz narsa. Inson o'sha sekin-sekin o'zini sekin-sekin o'sha atom odatlarida birinchi navbatda o'sha yomon odatlarni jalb qilib, aytadiku, bitta anov bor, bitta olimdan man deydi, istig'for aytsam yaxshimi? Yoki zikr qilsam yaxshimi deydi. Ya'ni Allohni poklab zikr qilsam yaxshimi yoki istig'for aytsam yaxshimi o'zimga degan aytadiki, kir badan uchun deydi. Kir badan uchun atirdan ko'ra sovun muhim deydi. U kir badan o'ziga atir sepgandan ko'ra birinchi yuvingan yaxshi sovun bilan. Ya'ni bu ham xuddi shunday, ya'ni Allohni zikr qilgandan ko'ra oldin o'zini poklab olgani yaxshi degandek hayot davomida ham xuddi shu. Ya'ni siz uchun qaysi biri muhimroq? Yomon odatlarni albatta tashlash. Yomon odatlarni tashlaysizki, keyin yaxshi odatlarga shakllantira olasiz. Lekin siz hech qachon ham yomon odat ham yaxshi odat bitta joyda jam bo'lmaydi hech qachon. Shuning uchun siz uchun kerak narsa o'sha yomon odatlarni tashlaysiz. Yomon odatlarni tashlaganingizdan keyin yaxshi odatlarni aniq qilasiz. Ya'ni siz hamma narsaga ulgura olmaysiz 100%. Lekin kerakli narsaga ulgurishingiz uchun mana bu keraksiz narsadan voz kechish kerak. Siz uchun keraksiz narsani chiqarasiz. Ana undan keyin siz uchun kerakli bo'lgan hamma narsaga ulgurasiz. Bo'ldi. Yana kimdi? Ha? Bo'lmas. Maqsad? Maqsad qanday qo'yiladi? Maqsad qanday qo'yiladi? Maqsad. Ajoyib savol bo'ldi. Maqsad qo'yilish oddiy qo'yiladi. Ya'ni sizning hayotingizdagi o'zingizni o'zi maqsad qanaqa qo'ysak, mana bunaqa qo'yganman xullas. Sen o'zingni qachon baxtli his qilasan? Odam o'zini bo'ladi-ku, qachon baxtli his qilasan?
Misol uchun shunaqa turdagi insonlar borki, ular qachon baxtli bo'ladi? Boy qaynada topsa baxtli bo'ladi. Men tushuntirib beraman. Xazilomiz tarzda. U undan so'rayapti, sen o'zingni qachon sen maqsad qo'yishdi? Uni maqsad shakllanishi uchun u o'zini baxtli qiladigan formulani shakllantirish kerak. Unga boy qaynata kerak. Biznes qilib berish kerak, uy qilib berish kerak, mashina qilib berish kerak. Demek u o'zini baxtli qiladigan missiyasini aniqladi. Demek uning maqsadi boy qiz topish. Boy qiz uni asosiy maqsadi. Endi u boy qizni ilintirish uchun kichik-kichik maqsadlar bor. Yaxshi kiyinish kerak. To'g'rimi? Uni urash kerak. Gul hadya qilish kerak. Ya'ni u kichik maqsadlar. Kichik maqsadlar bilan bitta asosiy maqsadni qo'lga kiritdi qizni. Qalbidan joy oldi. Qizni o'ziga oshiq qildi. Bitta maqsad bajarildi. To'g'rimi? Ani keyingi maqsad suyukli kuyov bo'lish. Mana bo'ldi, tushundingizmi? Ya'ni inson nimadir maqsad qo'yar ekan, oldin nima bilan o'zini baxtli bo'lishi mumkin bo'lgan narsani aniqlab olish kerak. O'shanga boradigan yo'l maqsad. Odam misol uchun maqsad jannatga kirish. Ya, maqsad Allohni ko'rish. Alloh ko'rib jannatga kirish kerak. Jannatga kirish uchun Allohni rozi qilish kerak. Rozi qilishlik uchun bizga nimalar berilgan? Formula bor, tayin. Uni qil, buni qil, buni qilma, buni qilma. Xo'p, endi shuni qilish uchun nima qilish kerak? Ilm olish kerak. Ilm olgan odam o'zini maqsadlariga osonroq erishadi. Ilm olgan odamni Alloh hidoyat qilib. Ilm degan faqat diniy ilm emas, umumiy ilm, mana shu dunyoviy bo'ladi, boshqa narsa bo'ladimi? Aynan kimdir raketa uchirish uchun ham, raketasi uchsa maza qiladimi? Unga boradigan maqsadlarni yozib chiqadi. O'rganish kerak, networking qilish kerak, pul topish kerak, sekin-sekin erishadi. Va xuddi shu yaxshi amallarni qiladi, rizoligini topadi, jannatga kiradi, keyin ko'radi. Tushunasizmi? Ya'ni butun hamma narsa endi diniy ta'limotda hammasi ochiq-oydin. Bu narsa, bu narsa, bu narsa, bu narsa. Lekin sizni qo'yadigan maqsadingizni u formulalarni bilishingiz uchun sizga o'sha maqsadga erishgan, o'zini baxtli his qilgan boshqa mentorlarni topib, ulardan ta'lim olish kerak. Shunda osonroq erishasiz. Yani o'sha odam xuddi sizga yozib berish kerak. Buni qil, buni qilma, buni qil, buni qilma degan narsalar bilan bo'lish kerak. Va boya shuncha gapirgan gap aynan o'sha shu. Mana shu narsalar, ya'ni buni qilma, buni qil, buni qilma, buni qil degan narsalar. Shuning uchun savolingizga javob, inson qanday maqsad qo'yadi? Inson o'zini nimada baxtli deb bilsa, hayoti davomida o'sha narsaga erishishni maqsad qilib qo'yadi va uning unga erishadigan oliy maqsadiga erishish kichik bir maqsadlar bor. Va unga zinamazini ilm olib, ta'lim olib, sekin astalik bilan unasiga erishadi. Tushundingizmi? Xo'p. Bola, ikkita savolga javob beramiz, shu bilan to'xtamiz. Assalomu alaykum. O'zi 1 soat bo'ldi. Savolim. Vaalaykum assalom. O'tib ketdi. Xarakter bo'yicha edi. O'zingiz aytdingiz-ku, har bir kishida o'zida alohida xarakteriga ega deb. Shunda biz bizda qanday xarakter borligini qanday bilsak bo'ladi? I, misol xarakter shakllanishda ham atrof muhitda ham ta'siri bor. I, shunda atrof muhitga moslashgan yaxshimi yo o'zligini, ya'ni asosiy o'zligini saqlagan yaxshimi? Yo'q. Atrof muhitga moslashas aniq, ya'ni boshqa ilojingiz yo'q. Ya'ni atrof muhitga moslashmasa sizni siqib chiqarib tashlaydi. Ba'zida endi atrof muhitingiz misol yaxshi davom emas. Yani har xil vaziyat bo'ladi. Yo'q, har xil vaziyat bo'ladigan bo'lsa, o'sha vaziyatdan kelib chiqib o'zingiz hal qilasiz-ku. Ya'ni inson birinchi navbatda o'sha atrofiga o'ziga mos xarakterdagi insonlarni yig'ish kerak. Ya'ni doimiy krugi bo'ladi-ku. Doimiy krugiga mos odamlarni topib, shular bilan birlashadi. Lekin bir marta ko'rishadigan, ikki marta ko'rishadigan agar insonlaringiz bilan bo'ladigan bo'lsa, o'zingizni xarakteringizni qop ketaverasiz bemalol. Va siz o'zingizni xarakteringizni aniqlashingiz uchun sizga boshqalar gapirish kerak. Sizni do'stingiz bo'lish kerak yo. Siz jamiyatda ichidagi aktiv odam bo'lishingiz kerak. Ana o'shanda ko'pchilikdan kelayotgan feedbacklar sizni xarakteringizni belgilaydi. Ko'pchilik sizga ko'pchilik tanqid bilan qarash kerak bo'ladi-da. O'shanda bo'ladi. Misol uchun bizda qanaqa xarakter odamlar yoshligidan qanaqadir kasb egallab olishni yozib yuboradi. To'g'rimi? Yoshligimizda sher bo'lardi-yu. Suzuvchi, uchuvchi bo'laman degan narsalar. Ya'ni bu narsa bilan kasb tanlash xato narsa-da. Ya'ni siz hozir siz birinchi navbatda bitta narsa kasbni tanlashdan oldin o'sha kasbni o'zingizni sinab ko'rishingiz kerak. Nisbatan praktika qilasizmi, borasizmi, cho'masmi, nima demoqchiman? Ya'ni uylanmoqchi bo'lganingizda ham gaplashib ko'rasiz-ku. Shoshiltirmasdan gaplashib, uni xarakterini o'rganish harakat qilasiz. Va u xarakterni
o kız hiç kaçan sizge karakteri kanakalini bildirmeydi. Hatta ki uyan bilmeydi. De Latife bulardı ki, her bir ayolunun içi de bir hanımcı yaşaydı. Onu siz bilen keyin tanıştırır dedi. Yani şuna kadar, hatta ki onu uzayan bilmeydi de doğrusu. Yani hatta uzayan bilmeydi. Bunu siz anıklaşırsınız gerek. Sizi hem kimden anıklaydı? Bazıda borku şuna kadar nasıl böyle bir tesit attı. Yaş katladan. 30 yıllık ortağım var dedi. 30 yıllık. 30 yıllık geçip o bilen aldı bir de kıma geldi. Bitti maşını sattı mı yakamış adam dedi. Şans mı yani? Pul bilen aldı bir de bu geldi. Ben yüz kurmaz o gitken. Mana karakter. Şans mı? Karakter anıklaştı için o şey guvahlık bir adı ki guvahlık bir geldi. O bilen safar kıyan bol iş gerek. Koşunu boyan bol iş gerek. Ve o bilen pul aldı bir de kıyan bol iş gerek dedi ki. Mana misol uchun eng yaqin do'stlarim, deb bilganlarimiz safar qilganimdan keyin chiqib keladi uni xarakteri, tushunasizmi? Ochiladi. Va sizni ham do'stingiz bo'ladimi? Siz kimga kimnidir xarakteringizni bilasiz. Kim siz ham kimga birganingizdan keyin u odam sizga aytadi. Sizni xarakteringiz itadigan odam bilan siz pul oldi berdi qilishingiz kerak oldin. Bitta odam bilan emas, ko'pchilik bilan. Ba'zi biz odamlar, ba'zi odamlar bo'lardiki, qarz bersiz yo'q ketadi. Çünkü şuna karakter adamlar var. Bittiyse, karz alıyordu benimle. Yüzde oldu, şu bile. İkinci mertte, üzmesten soradı. Ucu, tabii ki siz bir adamı karz verirdiniz, o üzmesten ikinci karz sorarsa bir miyiz ki? Ama adam verirdi. Doğru mu? Yani fazla, bir hafta gidip aldı değil, şu bile yok. Yok ki. Şimdi, ikinci mertte 500 dolar soradı dedi. Etti ki, menge dedi, sıroşlu pul kereye dedi. 100% dedi, iki haftada kaytaraman dedi. 100% dedi. Kime ettim ki, bana makir kıldım, okey dedim, uzur dedim. Mandeyem dedim, iki haftadan kim bulardı diye dedim. O zaman da şuna kadar, mandeyem iki haftadan kim bulardı dedi. Ketti ki, buldu kutaman, anak buladı mı dedi. Buldu kutaman, anak buladı mı dedi. Kime ettim ki, okey dedim, iki haftadan kim anak menge kaytaradigan pulingiz bor-ku dedim. Hadi, uşan şartı uğraştı. Şu bilen uçup kaldı, çoğansın. Yani iki haftadan ki ben de amakçıydı. Uzu diyeyim, anıgı böyle iki haftadan ki. Uzu ben 100% kaytar hemen dedi ki. Hep dedim, makalas bana kutup dedim. Uşan şartı uğraştı dedim. Hiç nasıl diyorum yok oldu değil mi? Çoğansın. Adamın karakterini şundan bile olsun böyle. Az buna kadar kop kesin soruları var. Yani bir de sağol kaldı. Sağol var iyi. Ha, bir adı, bir adı, bir adı. Ha, böyle. Bir-bir. Ha. Bo'ldi. Bo'lasiz, oxirgisi bo'lasiz. Aha. Liderlikni oshiruvchi omillar nima? Ya'ni odam o'zini shaxsiy fikrini to'liq yetkazib beradi-ku. O'shani bir strukturasi bormi, o'shani tushuntirib bersangiz. Xo'p. O'zi liderlar har xil bo'ladi-da. Misol uchun, meni jamoamda qanaqa? Mandagi xarakter, mani xarakter bolaga aytamanki, mandagi xarakterligi inson eng yaxshisi o'sha ishini mutaxassis bo'lgan odamlarni bir joyga to'plash. Va men senga ish buyuradigan bo'lsam, sen menga kereging yo'q. Ya'ni sen bitta sohada mutaxassissan, men senga feedback berishim kerak emas. Ya'ni jamoa to'plashdan qiyin narsa. Men juda ko'p jamoa to'plan o'qiganman, almashtirganman-da. Juda ko'p. Chunki biz ba'zi bir bolalarni o'qitdik, noutbuklar olib berdik, noldan ko'tardik, ular ketib qolishdi. Ba'zi bir bola oxirgacha qoldi. Ya'ni siz yumshoqligingizdan ham foydalanadigan odamlar bo'ladi. Eng zo'r narsa liderlikda siz u tomonning interesi bilan aniq qilishingiz kerak, hisoblashingiz kerak. Misol uchun, bir xil tipdagi odamlar bor. Bir xil tipdagi odamlar birinchisi administrator. Ya'ni unga boshqaruv muhim. Ya'ni palonchi oylik ketyapti, men bu loyiha senga. Mashhur foiz ham bermaysiz, oylik ham bermaysiz. Ma'mul loyiha senga, mana shuni zo'r qilishing kerak, o'zingda xo'jayinchilik qobiliyatini qilish kerak. Kimgadir ish buyurish kerak. Mana buni qil deyish kerak, loyiha meniki. Xullas-xullaschi Instagramga SEO deb yozish kerak, tushunasizmi? SEO of bir narsa deb yozsa ko'proq mazza qiladi. Ikkinchi odam monetizatsiya bilan ishlaydigan odam, ya'ni unga oylik emas, unga mehnatiga yarasha pul berish kerak. Ya'ni sen sotsang foiz beraman, savdoga qarab foiz beramiz, unda shu narsa motivatsiya uyg'onadi. Ya'ni o'sha odam o'sha joyga qo'yish kerak. Uchinchisi professional. Ular professional bo'lgisi keladi. Unga shu diplom olsa, ular yangi bilimlar olsa, yillar davomida yaxshi tajriba olsa, u o'sishi kerak. U uchinchi tipdagi.
to'rtinchi odamlar bular patriot bo'ladi. Ya'ni sizga haqiqiy sodiq odamlar va har doim siz ularni yonida olib yurishingiz kerak. Menda bor-da, masalan, men o'zimni shu 5 ta 6 ta o'zimni bolalarim bor, har doim men hech qachon umrimda bitta o'zim ovqatlanmaganman. Har doim o'sha ularni restoranlarga u yoqdan bu yoqda olib o'tamanki, ular ham ketgan. Oradan bir yil o'tgandan keyin men shuncha yerda ishlasam ham hech qachon men qimmat restoran kirmagan edim deydi. Hech kim meni olib kirmagan. Birinchi qilgan odam sizsiz deydi. Ya'ni men ko'p boshlig'im bo'lgan, lekin hech qaysi bir meni o'tirib borib uni qo'qantirmagan. Siz meni ko'p oborasiz. Men shuning uchun qolganman deydi. Kimdir uchun oddiy narsa, tushunasizmi? Ya'ni siz unga patriot bo'lib, u sizga patriot bo'ladi. Ya'ni siz unga sodiq bo'lasiz, u sizga sodiq bo'ladi. Ya'ni haqiqiy lider 5-inchisi bor. 5-inchisi vabshe kerak emas odam. Ya'ni nima deydi? Baltun deydi. Nima deydi? Odam bitta shunaqa tipli odam bo'ladi-ku, tushunasizmi? Qanaqadir ana og'ir yuk. Misol uchun faraz qiling, biz 8 ta odam ustunni ko'tarib ketyapti-da, bitta odam osilib olgan. Tushunasizmi? Lider o'sha odamni topish kerak. Lider vazifasi 5 xil tipdagi odamni o'z joyiga qo'yish. Kimdir boshqaruvga, kimdir o'sha sotuvga, kimdir o'qitish kerak har doim, kimdir patriot qilish kerak. Kimdir sodiq bo'lish kerak, sodiq odam professionallar shakllantiradi. Professional odamlar bilimidan foydalanib, anular yaxshi sotadi. Sotuvchi maqsadi bo'yicha-da kimdir keyin boshqaruvni ulashib qo'yasiz. Ya'ni haqiqiy lider odam aynan o'sha 5 jihatdagi odamlarni o'z o'rniga qo'yib, keraksiz odamni ishdan bo'shatish kerak. Tushunasizmi? Men o'zi ishdan bo'shatish bo'yicha eng ana odamman-da. Men slayb odamman. O'sha ishdan bo'shatib alohida ishchi olganman. O'zim bo'shata olmayman-da. Ana yoqmayapti-ku bo'shatadiki. Men u kuni ishdan ketaman. U kuni bo'lmayman. Tushunasizmi? Mandagi shu narsa bo'lmagan uchun men juda ko'p xato qilganman. Keraksiz odamga ham olib yer o'tiraverganman-da. Xijolat bo'lganman. O'shaning uchun hozir ikkita kompaniya bor deylik. Agar meni hozir qattiq qo'l odamni kompaniyasiga meni boshliq qilib qo'ysa, u kasot bo'ladi u kompaniya. Menda ham xuddi shu. Hozir u qattiq qo'l boshlig'i meni kompaniya olib kelsin, meni bolalar ham kasot bo'ladi. Chunki meni bolalarim mendan san degan narsa eshitmaganda. Tushunasizmi? Ya'ni o'zimdan 14 yoshli bolam, sizlar mana shunaqa murojaat qilaman, agar misol agar ishini yaxshi qilmasa, unga chiroyli tushuntiraman. Xullas, chiroyli tushuntirishadi. Barlashmayman. Xullas, shunaqa narsa tizim solingan. Ya'ni bizda shunaqa narsa, bizda o'sha odamlar o'zini ishini yaxshilab, yaxshi ko'rib, mehr bilan o'sha hammaning maqsadi bitta. Hamma bu yerda o'zi uchun emas, hamma kompaniya uchun harakat qilyapti. Kompaniya kuchaysa, hammani o'zini qanaqadir kichik ulushlari bo'ladi degan ideologiya bor bizda. Shuning uchun odamlar bizda shunaqangi jamoaki, men o'zim havas qilgan narsa, renderchilarimiz ichida bitta bolani kontraktiga 10 million yetmagandi, qolgan 10 ta bola oyligidan 1 million 1 million qilib unga to'lab berdi. Ya'ni jamoa shunaqa demoqchiman, jamoa bir-biriga shunaqa qimmatli mehr ko'rsatadigan jamoa, men shunaqa jamoani orzu qilganman. Va jamoa aslida shunaqa bo'ladi. Va bizda o'sha narsa har birda jamoat lider bor. Xullas bizda bitta liderga qarab qolmalaring. Chunki qalb o'zgaruvchan. Ertaga meni xarakterim o'zgarib qolsa yoki kompaniya uxlab ketish kerak emas. Har birda bolaning o'zida shunaqa yaxshi xarakteri bo'lishligi va har birda bolada liderlik qobiliyati bo'lishi kerak. Bizdagi plus tomon shu. Biz bolalarni har doim rivojlantiramiz. Ularga Web3 haqida gapirib beraman, NFT haqida gapirib beraman. Misolchi bu suhbat ularga har doim gapirib beraman. O'zim yangi eshitgan bitta zo'r suhbatlarim, voqeliklarim bo'lsa ham ularga tushib pastga shunaqa kichigich 10 minut, 15 minut anoq qilib beraman. Ular shunaqasi oziqlanadi. Shuning hisobiga jamoa yaxshi shakllanadi. Shuning uchun bu narsa liderlik eng katta no. Faqat kimdir qattiq qo'llik bilan qiladi bu narsani. Lekin bu noto'g'ri usul. Chunki hech qachon qo'rqib qilish kerak emas. Chunki odam qo'rqsa nafs aralashadi. Qo'rqqani uchun qiladi. Bizani bolalarga soat 1 da borsangiz, ofisga ishlab o'tirgan bo'lishadi-da. Men o'zim anaqa zapret qilaman, 11 dan keyin ishlamay deyman, lekin ular shunaqa anaqa bilan ishlashadi. O'zini ishini yaxshi ko'rgani uchun va kompaniya uchun ishlashadi ular. Siz oxirgi savol, siz bering, shu bilan tugatamiz. Avvalambor assalomu alaykum. Va alaykum assalom. Mening savolim shunaqa bo'ladiki, hamma imtihondan oldin yoki de hammaning yonida sahnaga chiqib gapirishdan oldin hayajon deymizmi yoki de qo'rquv bo'ladi. O'sha qo'rquvni qanaqa qilib yengish mumkin? Shu gaplar yoki de o'rgangan narsalarni o'sha paytda esdan chiqarmaslik uchun. Xo'p, bu alohida katta mavzu. Buni o'zining mutaxassislari bor. Ya'ni aynan shu sahnaga chiqish, gapirish
Misol uchun menda qo'rquv qanaqasi yo'qolgan, ya'ni ko'p sahnaga chiqib o'rganishdan keyin yo'qolgan. Va siz biron bir misol uchun men bu joyga mavzuga tayyorlanmasa kelganmanda, ya'ni kelaman shu bilganlarimni gapirib beraman. Chiqatda bir tajriba bilan bo'lgan narsa, chiqatda o'qib yoki yodlagan narsa emas. O'shaning uchun o'zingizni erkin his qilasiz. Va bu narsa bolalar bir narsani bilinglar. Sizlar hayotingizdagi kerakli informatsiya, ma'lumotlarni o'zini mutaxassislardan so'ranglar. Ya'ni bu alohida Najot Nuri kursi bor shu bo'yicha. Sahnaga chiqish bo'yicha Najot kurs, Najot Nur akamiz bor. Ancha tajribali odam. Akamiz o'sha chiqib, haqiqat nutq bo'yicha, hayajonni sindirish bo'yicha katta-katta o'sha darslar o'tadi. Ya'ni sizlarga umumiy tavsiya, har doim biron bir sohani o'rganishdan oldin, kimdandir so'rashdan oldin albatta o'zini sohasini mutaxassislariga murojaat qilinglar. O'shanda o'zingizlarni o'sha pulinglarni tejaysizlar. Oddiy mana shunaqa narsalarda. Va iloji boricha sizlar birinchi navbat YouTube'dan ko'ringlar o'sha narsalarni. Endi til, menimcha ko'pchilik bilsinglar kerak, ancha-muncha o'sha til bilgan odam bilan o'sha YouTube'dagi ma'lumotlar ancha yaxshi bo'ladi. Faqat o'sha ko'p videolar qo'ygan va ishonchli manbalarga tayangan holatda ma'lumot olishlar kerak. Shunda insondagi ana shakllanadi, yurish shakllanadi. Bitta savol beramiz oxiriga. Bo'ldi, savolingiz qolmadi hech kimda. Bo'pti, beringiz. Bonus savol. Ya'ni bandasi bilan birga bir hisob kitob qilgan odam bilan Robbisi birga bir hisob kitob qiladi. Boy ekan. Kechvoring, kechvorilasiz. Unutin, unutilasiz. Tushunasizmi? Ya'ni inson himmatli bo'lgan inson baxtli yashaydi. Muzokaralarda menga desa o'lib ketmaydimi degan odam yutadi. Ya'ni o'zini haqqi yo'q o'tib ketyaptimi, bu yoqqa o'tib ketyapti, unga farqi yo'q. O'rtani bitta kelsa-da xohlaganini oladi. Ya'ni sizni haqqingiz birovga o'tib ketsa ham, qalbingizdan rozichiligingiz sizni baxtli qiladi. Odamlar bor, arzimagan katta-katta biznesmenlar aytaman-da, arzimagan 10-15 ming dollarni deb butun hayoti baxtsizdek his qiladi o'zini. O'zini lattadek his qiladi. Man lo'q qilib ketdi deydi, tushunasizmi? Ya'ni inson o'zini haqqidan o'tib ketyaptimi? Ey, do'stingizmi, palonmi, kechiravering. Ana taksiga bordingiz, 15500 chiqdi, 16000 berdi, siqilib yuribsiz 500 so'm. Ey, ishoninglar, odamlar bor shunaqa siqilib yuradigan. Kun bo'yi kayfiyat yo'q yuradi. Ovaldi 500 so'm deydi. Ikkinchi marta bo'lsa tamom bo'lasiz. Tushunasizmi, odam inson himmatli bo'lsa, agar himmatli insongina o'zini baxtliroq his qiladi. Chunki uni hisob kitob qilgan narsasi yo'q-da. O'shaning uchun inson himmatli bo'lishi kerak. Himmatli bo'lsangiz, Allohga himmatli bo'ladi va qolgan odamlardan himmat topasiz va o'zingizni baxtliroq his qilasiz. O'shaning uchun inson qanaqadir ichi tor, birga bir hisob kitob qiladigan odam bo'lsa, u haqiqatan butun umr baxtsiz yashaydi. Butun umr baxtsiz yashaydi. Ya'ni men uni tug'ilgan kuniga men bunaqadan sovg'a qildim, u menga arzonroq sovg'a qildi. Bo'ldi. Tushunasizmi? Butun umr o'sha sovg'ani har ko'rganingiz yuragingiz tirnaladi. Ya'ni shunaqa tabiatdagi odamlar bor demoqchiman-da, bu tabiat yo'qotishi bitta yo'li, siz shunchaki himmatli bo'ling. Oddiy narsa, himmatli bo'ling, kechib oling. Men shunaqa odamlarni ko'rganman, restoranlarga kirib 500 ming, 600 ming to'lab chiqib, tashqaridagi parkovshik bilan 2 ming so'mni tanishib o'tiradi. Tushunasizmi? 500 ming, 600 ming ketdi, lekin tashqaridagi o'sha soqov odam bilan talashib shunaqa odamlar bor. Va bu odamlar o'sha 2 ming so'm berib qo'ysin, kayfiyat yo'q yuradi. Ya'ni bu odamdagi xarakter. Inson o'sha xarakterni yo'qotishligi kerak, himmatli bo'lishi kerak va qo'l shunchaki ochiq bo'lishi kerak bo'ldi. Va mana bu insondagi hammamizdagi shior bo'lishi kerak. Inson himmatli bo'lishi kerak va hech kim bilan birga bir hisob-kitob qilish kerak emas. Qo'l ochiq bo'lishi kerak va kechvora olishni bilish kerak. Hayotdagi maqsad shu. Bolalar salomat bo'linglar. Va tavsiya qilaman, men bu video chiqqandan keyin qayta ko'ringlar. Boyiga gapirib o'tgan gaplarni yozib olmasa eslanib qoladi. Shunaqasi kun tartibi qo'yib olsangiz bo'ladi. Xo'p, charchamanglar, salomat bo'linglar. Hammaga assalomu alaykum. Qachon keldingiz? Hozir tugashiga yetib keldim. Hammaga assalomu alaykum. Sizlarni bugungi yakshanba kungi tadbirda yana bir marta ko'rib turganimizdan xursandmiz. Absatur akani
juda hurmat qilaman. Juda shaxs sifatida, o'zining sohasi mutaxassis sifatida osmondagi bolalarni menimcha ko'pchilik ko'rgan, kim ko'rmagan? Eh, ko'rib qo'yinglar. Deyarli hamma ko'rgan, o'sha ko'rsatuv birinchi sonda sotirga chiqqanda uxlaganda ham pul topaman degan gaplar bilan rasa mashhur bo'lganlar, lekin asosiysi bu inson juda ham ko'plab qiyinchilik ko'rgan, o'sha qiyinchiligiga qaramasdan o'zining sohasini mutaxassisi bo'lib, hozirda butun boyagi MDH davlatlari deymiz, SNG davlatlari orasida 3D sohasi bo'yicha nomer 1 mutaxassis. O'sha 3D faylni yuklanadigan sayt bor, nima edi nomi? 3D.ru. O'sha saytda reyting bor. Birinchi o'rinda bula turadi. Buladan keyingi inson 50% kam natija bilan turibdi-da, ya'ni oradagi tafovut 50% tashkil etadi. Uzr, o'sha 200%. 200% tashkil etadi. Shu sababli o'zini sohasini haqiqiy mutaxassis sifatida hurmat qilaman. Bularni 3D bo'yicha kurslari bor, o'quv markazlari bor, juda ham ko'plab shogirdlari bor. O'sha sohaga qiziqadiganlar bo'lsa, mana shu kishiga shogird tushishni tavsiya qilgan bo'lardim. Aynan 3D sohasida ketmoqchi bo'lsanglar. Absotorga kelganingiz uchun kattakon rahmat. Rahmat sizlarga. Mazza qildim. Bugungi suhbatni men o'zim ham xudo xolisi yutib chiqqandan keyin ko'raman. Boshidan qatnasha olmadim. Sizga ham kattakon rahmat. Tadbir yoqdi degan umiddaman. Kelgusi Sunday Tringlarda ko'rishguncha xayr.